Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Insonga hadya berish borasida biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sollallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Ota-onani holidan xabar olish va qarindoshlarni xursand qilish, sovg'alar ulashish ham bir savobli ishdir. Siz ham yaqinlaringizni shunday quvontiringki, bir umr esdan chiqmaydigan bo'lib qalblarga muhrlansin. Bilasizmi, xohlagan paytingizda yilning har qaysi faslida, oy va kunlarida bemalol berishingiz mumkin bo'lgan sovg'a mavjud. Bu islomiy sovg'alardir. Agar sizga xuddi shunday sovg'alarimiz kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vodiy bo'lib tabriknoma xizmati ham mavjud. Bandalarning amallariga e'tiqodiy jihatdan nazar. Siz bilan bizdan sodir bo'ladigan amallarni umumiy qilib o'rganadigan bo'lsak, bu amallar 3ga bo'linadi. Birinchisi, bandalarning qilayotgan hamma amallari ularning kasbi hisoblanadi. Ana shu amallarni Alloh taolo yaratib beradi. Yaxshi, yomon, barcha amallar Alloh taoloning xohishi bilan bo'ladi, ilmi bilan, qazosi, qadari bilan vujudga keladi. Birinchisi shu. Ikkinchisi, bandalarning zimmalariga yuklatilgan amallarning hammasi Alloh taolo nimani qil dedi bizga? Nimani farz, vojib qildi? Bizning zimmamizda nima ishlar bor? Mana shu zimmamizga Alloh taolo yuklagan ishlarning hammasi Allohning ilmi bilan bo'ladi, qazosi, qadari xohishi bilan vujudga keladi. Yana yaxshi ko'rishi, roziligi bilan vujudga keladi. Demak, biz qilayotgan hamma ishimiz Allohning xohishi bilan bo'ladi. Birinchisi. Ikkinchisi, Alloh bizning zimmamizga nimani buyurgan bo'lsa qildib, uni bajarishimiz ham Allohning ilmi bilan, qazo qadari bilan, rozi bo'lishi, yaxshi ko'rishi bilan bo'ladi. Uchinchisi, gunoh ma'siyatlarning hammasi ham Allohning xohishi bilan bo'ladi, ilmi bilan bo'ladi. Taqdiri bilan vujudga keladi, lekin yaxshi ko'rishi, rizosi va buyrug'i bilan vujudga kelmaydi. Bu darslarimizni boshida aytdik. Alloh xohlamagan narsa bo'ladimi bu borliqda deganda yo'q dedilar. Alloh gunoh ma'siyat bo'lishini xohlaydimi deilganda yo'q dedilar. Ha, Alloh xohlamaydigan ishlar bo'lyapti-yu gunoh ma'siyat dedik. Javob berib aytdik. Xohlash bir narsa, rozi bo'lib yaxshi ko'rishlik bir narsa. Bizdan sodir bo'layotgan savobli amallarni Alloh taolo yaxshi ko'radi, rozi bo'ladi, yaratib beraveradi. Xohlaveradi bo'lishini. Endi bizdan sodir bo'layotgan gunoh, ma'siyatlarni Alloh taolo bo'lishini xohlaveradi, lekin yaxshi ko'rmaydi, rozi bo'lmaydi, yaratib beraveradi. Tushunarli bo'ldi, shu bitta darsimizning xulosasi shu edi. Demak, hozirgi bandalarning amallarini 3 qismga bo'lib o'rgandik. Xulosasi bu borliqda bo'layotgan har bitta ish Alloh taoloning irodasi, xohishi bilan vujudga keladi. Mana shunga iymon keltirishlik siz bilan bizga vojib bo'ladi. Alloh azza va jalla Qur'onda marhamat qiladi, istaydu billah. Qul innal amra kullahu lillah. Ayting, barcha ish Allohga oiddir. Kun isidimi? Allohning xohishi. Sovudimi? Allohning xohishi. Urush bo'ldimi? Tinchlik bo'ldimi? Allohning xohishi. Sog' kasal bo'ldingizmi? Allohning xohishi. Faqat siz ana shu kasal bo'lishlikka sabab ish qilib, kasallikni so'radingiz, Alloh xola beratib beraverdi. Siz sog'lom bo'lishlikka sabab bo'ladigan ish qildingiz. Siz sog'ligini Alloh taolodan zakas qilib oldingiz, Alloh taolo sog'ligini yaratib berdi. Ya sog'lik ham, kasallik ham Allohning xohishi bilan bo'ladi. Alloh taolo aytibdiki, ey Muhammad alayhisalom, ana bu munofiqlarga aytingki, ishlarning hammasi Allohning qo'lida. Alloh ana shu ishlarni o'zi xohlaganicha tasarruf qiladi. Qazo qadarga shubhasiz ishonishlik insonni mu'minlik martabasiga ko'taradi. Qaytaraman. Qazo qadarga shubhasiz iymon keltirgan kishi mu'minlik maqomiga martabasiga ko'tariladi. Mana endi qazo qadar degan so'zni ko'rib chiqamiz. Qadar. Qadar deganda yaxshilik, yomonlik, foyda, zarar, qaysi zamonda paydo bo'lish, qaysi makonda paydo bo'lish, shunga o'xshagan maxluqotlarda bo'ladigan ishlarni Alloh taolo avvaldan tayinlab qo'yganligi, avvaldan bilib qo'yganligi taqdir deyiladi. Endi qazo deganda Alloh taolo avvaldan bilib qo'ygan narsasini amalga oshirishligi qazo deyiladi.
qadar Alloh taolo hamma narsani bilib yozib qo'yganligi, qazo o'sha bilgan narsasini yuzaga chiqarishi, amalga oshirishi. Hikamul Atoyada aytiladi: "Iza aradallohu izhora fazlihi alayka, xalaqal fazla va nasabahu ilayka." Agar Alloh senga o'zini fazlini tanitishni iroda qilsa, senga fazlini berishlikni iroda qilsa, shu fazlini yaratadi va senga nisbat qilib qo'yadi. Nima degani? Masalan, bir odam chiroyli ovozi bor. Qur'onni yodladi, chiroyli ovoz bilan odamlarga tilovat qilib beradi, hamma xursand bo'ladi. Va bu ovoz va bu Qur'on Allohning shu bandaga bergan fazli bo'ladi. Alloh erkalatib qo'yibdi. Tushundingizmi? U sizniki emas. Ovozingiz unaqa chiroyli bo'lishligini siz hal qilmadingiz-da. Agar Alloh taolo senga o'zini fazlini ko'rsatishini xohlaydigan bo'lsa, ana shu savobli, chiroyli amalni yaratadi-da, shuni senga nima qilib qo'yadi, nima deb berib qo'yadi. Tug'ildingiz boyning bolasi bo'lib. Otangizning davlati qo'lingizga qoldi. Nima qildingiz siz boy bo'lishligingiz uchun? Hech narsa qilmadingiz. Demak, Alloh taolo mana shu boylik degan fazilatni yaratdi, sizga berdi. Endi saxovat degan fazilatni yaratib turib, uni ham berdi-da, qarabsizki fazilatingiz to'liq bo'ldi. Shuning uchun agar bizda boshqalarda yo'q bir fazilat bo'lsa, boshqalarda yo'q bo'lgan bir solih amallar, chiroyli amallar bor bo'ladigan bo'lsa, nima deyishimiz kerak ekan? Bu Allohning fazli deyish kerak ekan. Agar shunday degan e'tiqodda tursangiz, hech qachon kibrga ham ketmaysiz, hech qachon haddingizdan ham oshib ketmaysiz va hech qachon men qildim demaysiz. Ya'ni odamlar falonchi yaxshi amallarni qiladi, solih odam deyishadimi? Demak, mana shu solih bo'lishligini Alloh yaratib, seni qo'lingga berdi. Mana endi qazo-i qadarning ma'nolari. Qadar lug'aviy jihatdan miqdor belgilamoq, taqsimlamoq degan ma'noni anglatadi. Istilohda esa al-qadaru ilmullohi ta'ala bima yakunu fi xalqihi. Qadar nima? Alloh taoloning kelajakda mahluqotlari ustida bo'ladigan narsani bilishi qadar deyiladi. Masalan, biz dunyoga keldik, ertaga nima bo'lishini bilmaymiz, lekin Alloh biladi. Mana hozir chiqamiz, oshxonaga boramiz. Nima ovqat zakat qilishimizni bilmaymiz hali. Siz chiqib nimani tanlashingiz Alloh oldindan bilib qo'yganligi. Shu qadar deyiladi. Alloh taolo azalda har bitta yaralmishni qaysi zamon va qaysi makonda dunyoga kelishini, qancha va qanday rizqlanishini azaldan tayinlab qo'ygan narsasi qadar deyiladi. Endi qazochi. Qazo lug'atda amalga oshirish, yuzaga chiqarish kabi ma'nolarni bildiradi. Istilohiy ma'nosi al-qado'u ijadullohi ta'ala ma sabaqa fi ilmihi annahu yujad. Alloh taoloning ilmida vujudga kelishi oldindan aniq bo'lgan narsani vujudga keltirish qazo deyiladi. Mana odam 70 yil yashaydi ekan deb Alloh taolo taqdir qildi va 70 yil yashatdi. Shu qazo bo'ldi. Mana odam 50 ga kirganda bir xum tilla topoladi deb yozib qo'ydi. 50 ga kirganda topdi. Mana shu qazo. Alloh taolo bilgan ilmini amalga oshirganligi shu qazo deyilar ekan. Mana endi qazo-i qadarga iymon keltirish deganda biz nimani nazarda tutyapmiz? Mana bu narsalarga ishonsangiz, demak, qazo-i qadarga iymon keltirgan bo'lasiz. Birinchidan, Alloh taolo bandalarning hali ular qilmagan ishlarini ham avvaldan biladi. Aytdi-ku, hozir abedga nima zakat qilasiz, siz bilmaysiz, lekin Alloh biladi. Ishonasizlarmi shunga? Ikkinchisi, bandalarning qiladigan hamma amallari avvaldan Lavhul Mahfuzga bitib qo'yilgan. Mana Odam alayhissalomni Alloh taolo yaratdi, jannatda shu yerda yasha dedi, juftini yaratdi va mana bu mevani yema dedi. Alloh taolo bilarmidi Odam alayhissalom osiylik qilishini, yeb qo'yishini? Bilar edi. Agar kim bilmas edi desa, dindan chiqadi birodarlar. Iblis odamga sajda qil dedi Alloh taolo unga. Sajda qilmadi. Alloh bilarmidi uni sajda qilish qilmasligini? Bilar edi.
Kim cennetke kim dozakke kiradı Allah avvaldan biladı bunu. Eğer dünyaya kirgizmezsen şu cenneti boladganlarda cennetke dozakı boladganlarda dozakke şunda kirgiz varsa dünyaya kirgizmezsen hiç kimge şans vermezsen şunda dozakke kirgenler ne için biz dozakke kirdik? Ular kaysı kımagen yaxşı amal için cennetke girip getti. Biz kaysı kımagen günahımız için dozakke girip gettik. Ahir bizge imkan vermedin o dese sen dünyaya girsen şu dozakı işini kılasan dese kayadan bilesen deydi. Bizi imanımız kamil Allah Teala bendeler nemi iş kılışını avvaldan biledi. Yani şu Kur'an'da şu mazmunda ayet var. Dozakı kirgenler parverdigar bizi kaytargin dünya hayatıge eğer yana şu küfür masiyetke kaysek hakikatten zalimlerden bulamız deyişedi. Lekin Allah Teala etedi senlerde anıq bilemen. Çıksın yana şu küfürlü kılasan deydi. Salih Aleyhisselam kavmi bana bu taşını yorup içiden falan sıfatke gibi bugün tüyanı çıkarıp versin senge iman keltiremiz deyişti. Hop çıkarıp verdi. İman keltirişti mi? Demek şunların takdiri de cehennemi Allah'ını balasıge layık edip yazılgen ve bu bana şunu diye bunu yazılgenliği özlerinin hizmeti. Üçüncüsü sadır bulgen barca neseler Allah da Allah'ın hakşıdır. Allah hal oldu, buldu. Allah halamadı, bulmadı. Yüküzü koyduz mu? Demek şunu Allah hala yeneken. Buldu yani inlemeyin yani. Cezaba geçişmeyin. Törtüncüsü payda bulgen barca neselerini Allah da Allah'ı yaratadı. Allah da Allah hemen asanı avvaldan biledi. Geleceğe nima bo'lishini bilishlar mumkinmi yo'qmi? 3 litrli bankani ichiga suvni to'ldirib, chillada ko'chaga olib chiqib qo'ysiz, ertamangacha nima bo'ladi? Yorilib ketadi. Geleceğe aytyapsizlar. Tushunyapsizlarmi? Tushundinglarmi? Geleceğe emasmi shu? Gelecek 5 minutdan keyin bo'ladigan ishni aytyapsiz. De, eshitdingiz, suv bor ovozda, motorda. Yukni yuklab ketyapti shofer Bishkekka. Aytasiz bu Susambir'da muzlaydı bu maşine deysiz. Hakikaten Susambir'e borgen de padyomge çıkan da motor su verip muzlaydı. Kayadan bulundu sizi. Kayadan bildi. Hakikaten bu tecrübeye asaslangan, ilimge asaslanganlarsa. İlim bu. Karayın, sizde az yine ilim var. Şu ilimge asaslanıp durup ette yine mi buluşunu aytbere alayıp siz. Endi hamma ilim degasi bo'lgan Alloh taolo banda dunyoga kirmasidan avval hali g'ayb olamida turganda dunyoga kirganda nima ishlarni qilishi bilishi mumkinmi? Sizga berilgan ozgina ilim bir sutka, ikki sutka boring, bir yildan keyin nima bo'lishligini taxmin qilishlik imkoniyatini berayotgan bo'lsa, hamma ilim degasi bo'lgan Alloh hamma narsani avvaldan bilib qo'yishi maholmi? Yo'q. Masra başımız İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh özünün fikhul akbarada şu mavzuda aytadı. Ve kana Allahu Teala aliman fil azali bil ashiyai qabla kawniha ve huve allazi qaddara al ashiyai ve qadaha. Allah Teala narsalarını mavcud buluşlardan aldın ham azalda biluvchi edi. U narsalarga takdir tayin kılgan ve ularga hukmini cari kılgan zattır. ولا يكون في الدنيا ولا في الآخرة شيء إلا بمشيئته وعلمه وقضائه وكتبه في اللوح المحفوظ ولكن كتبه بالوصف لا بالحكم. دنيا و آخرتدگی هر بر نرسه اونین خوخشه علمه حکمه اولچاوه همده لوح المحفوظگه یازگنه دک بولده لیکن اونه وصف بلن یازگن بیروق بلن ایمس نمه دگنه بو Allah hiç nesane yaratmasından turup, eğer onlarını yaratsa, nima bo'lishligini aldığından bilgen. Ve ana şu, bo'ladigan işlerini vasf kılıp yazgen, hüküm kılıp yazgenmez. Yani, Allah Azze ve Celle özünü azali, abadi ilmi bilen, barca mahlukatlarının takdirini aldığından belgilegen, onlarga hükmünü cari kigen. Ama, bu, bandalar o'sha amallarni qilishga majbur degan ma'noda emas. Alloh taolaning taqdiriga yozgani, hukm bilan yozgani bor, vasf bilan yozgani bor. Hukm bilan yozgani nima? Erkak ayol bo'lishingiz. Sizning ixtiyori yo'q.
kimning farzandi bo'lishingiz bu hukm bilan yozilgan. Qaysi zamonda va qaysi yurtda dunyoga kelishingiz bu sizning ixtiyoringizda emas. Bular hukm bilan yozilgan. Ammo sizni qiladigan ishlaringizni Alloh taolo hukm deb yozmadi, balki vasf deb yozdi. Amr o'zining ixtiyori bilan iymon yo'lida yurib, mu'min bo'lib dunyodan o'tib jannatga kiradi. Vasf. Zayd kufr yo'lini o'zining ixtiyori bilan tanlab, kufr yo'lida yurib kofir bo'lib oladi, do'zaxga ketadi. Bu vasf, hukm emas. Agar Alloh taolo hukm bilan yozganida Zayd kofir bo'lsin, Amr musulmon bo'lsin degan bo'lar edi. Unda do'zaxqa jannatga kirishida insonlarda ixtiyor qolmas edi. Tushundinglarmi? Bizga Alloh taolo hukm qilib yozgan ishlar qaysilar? Sariq bo'lishi, qora bo'lishi, soch qo'ng'iroq bo'lishi, silliq bo'lishi, oyog'ini razmeri qanaqa bo'lishi, xullas sizning ixtiyoringizda bo'lmagan ishlar hukm bilan yozilgan, endi sizning ixtiyoringizda bo'lgan ishlar vasf bilan yozilgan. Ya'ni siz jannatga, do'zaxqa borishlikni o'zingiz ixtiyor oldida turibsiz. Do'zaxqa boradi, jannatga boradi, ikkita variant. Qaysini tanlasangiz, o'shinga borasiz. Demak, jannatni o'zingiz tanlagan bo'lasiz, shunga yarasha mukofot olasiz. Do'zaxqa boradigan yo'lni ixtiyoringiz bilan tanladingiz, do'zaxqa tushdingiz, o'zingiz ixtiyoringiz uchun javobgar bo'ldingiz. Tushunarlimi? Ya'ni bandalarga juz'iy ixtiyor berilgan bo'lib, o'sha ixtiyorlarini qaysi tarafga yo'naltirilganiga ko'ra jazo yoki mukofot oladi. Ya Amiral Mu'minin, deyapti Umar ibn Xattobga o'g'ri. Alloh taolo xolamagan ish bo'lmaydi borliqda, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, men o'g'irlik qildim. Demak, Alloh shuni xolagan ekan. Allohning xohishini bajarganim uchun meni qo'limni kesasizmi? Deganida, ha, seni qo'lingni kesishini ham Alloh xoladi deb qo'lini kesgan ekan. Masalan, falonchi mu'min bo'lsin, falonchi kofir bo'lsin deb buyruq bilan yozmagan. Shuning uchun Alloh taolo falonchi o'zini ixtiyori bilan mu'min bo'ladi, iymonni xolaydi, kufrni xolamaydi. Fistonchi o'z ixtiyori bilan kofir bo'ladi, kufrni xolaydi, iymonni xohlamaydi deb yozib qo'ygan. Bu insonni ixtiyoridagi narsa. Vasf bilan yozgan ishlar nima? Bizning ixtiyorimizdagi hamma ishlar. Hukm bilan nimani yozgan ekan? Bizning ixtiyorimizda bo'lmagan hamma ishlar. Sizning ixtiyoringizda bo'lmagan ish sodir bo'ldimi? Sizning ishingiz qo'lda shunday ko'tarib, taqdirga tan berish, taslim bo'lish va rozi bo'lib savob olish. Bandalarni qaysi birini xohlash, xohlamasligini esa o'zining azaliy va abadiy ilmi bilan oldindan bilgan holda Lavhul Mahfuzga bitib qo'ygan. Taqdir kitobi 4-ta. Astagfirullah, yamhullohu ma yasha'u va yusbitu va indahu ummul kitob, deydi Alloh taolo. Alloh xohlagan narsani o'chiradi taqdirdan. Xohlagan narsani yozilganicha qoldiradi. Va uning huzurida ummul kitob bor. Taqdir kitobi 4-ta dedi ulamolar. Birinchisi, Allohning huzuridagi ummul kitob. Unda hech narsa o'zgarilmaydi. Lavhul Mahfuzda ana shu ummul kitob yakuniy kitob. Undan keyingi 3-ta kitobda o'zgarish bo'lishi mumkin, duo bilan, sabab bilan. Lekin mana shu 3 ta kitobdagi o'zgarishlarda qaysinisi bo'lishligini Alloh taolo ummul kitobga yozgan, u yerdagi o'zgarmaydi. Taqdir kitobi 4-ta. Ummul kitob, Allohning huzuridagi kitob. İkincisi, malakalarning qo'lidagi kitob. Buni farishtalar o'qiyotganida jinlar o'g'rincha eshitib olib, pastga olib tushar edi. Bu Muhammad alayhisalom payg'ambar bo'lib kelgunga qadar bo'lar edi. Lekin payg'ambar alayhisalomga vahiy kelganidan keyin nima bo'ldi? Ular eshita olmay qoldi. 3-chi kitob. Kishi onasini qornida 121 kunda bo'lganda taqdiriga bitiladigan kitob. Oxirgisi Qadr kechasida 1 yillik taqdir kitobi. Allohning huzuridagi ummul kitobda qaysi narsani tanlashligingiz yakuniy yozilgan, u yerdagi o'zi uchmaydi. Yamhullohu ma yasha'u va yusbitu va indahu ummul kitob. Alloh xohlagan narsani o'chiradi, xohlaganini sobit qoldiradi, ummul kitob uning huzurida. Belga chiyib qo'yish kerak bo'lgan ikki og'iz gap kerak bo'ladigan bo'lsa, siz taqdirda nima yozilganini bilmaysizmi? Bilmaysiz. Bilishingiz mumkin emasmi? Bilishingiz mumkin emas. Siz sizga yoqmaydigan holat ustiga kelmasligi uchun nima sabablarni qilish kerak? Shuni qilasiz.
Undan keyin ham kelsa, demak shuni Alloh yozgan ekan deysiz, xotirjam bo'lasiz. Qazoi qadarga iymon keltirgan, chinakamiga ishongan mu'min ustiga biror musibat keladigan bo'lsa, chiroyli bardosh bilan, chiroyli ko'taradi shu narsani. Endi ustiga xursandchilik keladigan bo'lsa, bu narsaga haddidan oshib ketmaydi. Chunki iymoni komil, taqdirda bitilgan ish bo'ldi deydi, haddidan ham oshmaydi, tushkunlikka ham tushmaydi. Alloh taolo siz bilan bizga Qur'onda xabar bergan. Yozilgani aniq keladi. Yozilmagani aniq kelmaydi. Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay? Yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Zo'r e'tiqod, ha? Nima bo'larkin? Qana bo'larkin? Yaxshi chiqamikin? Dehqonchilik tuzuk bo'larmikin? Jazavaga tushma birodar. Sen dehqonchiliging zo'r bo'lishiga sabab qil. Undan keyin kim aytgani bo'ladi? Zo'ra. Va yelkandan yuk tushgandek bo'lib xotirjam bo'lib qolasan. Lekin mehnat qil. Mehnat qil. Astagfirullah. Ma asaba min musibatin fil ardi va la fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Hadid surasi 22. oyat. Xoh yerga va xoh o'zlaringizga biror musibat yetsa, biz uni paydo qilishimizdan ilgari, shu musibatni paydo qilishimizdan ilgari kitobda, Lavhul Mahfuzda bitilgan bo'lar. Biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda, Lavhul Mahfuzga nima qilingan? Bitilgan bo'ladi. Agar qahatchilik bo'layotgan bo'lsa, ocharchilik bo'layotgan bo'lsa, zilzila bo'layotgan bo'lsa, ekin tikinlarga ofat yetishga o'xshagan musibatlar bo'layotgan bo'lsa, bir insonga kasallik yetgan bo'lsa, muhtojlik yetgan bo'lsa, farzandidan ajralib qolishlik yozilgan bo'lsa, bularni hammasi shu ishlar bo'lmay turib Allohning taqdirida yozilgan bo'ladi. Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay? Yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Mo'min kishi iymoni mana shunday bir sobit bo'lsa, iymoni to'liq to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ancha muncha narsa uni qo'rqitmaydi. Ancha muncha narsaga tushkunlikka tushmaydi. Sahr bo'lmaydi, insult, infarkt bo'lmaydi. 5-6 so'm puliga kuyib qolsa. O'sha pulida chiqaruvdi nasiyaga molini, katta puli kelmay qo'ydi. Xullas bermaydigan bo'ldi. O'sha katta pulidan mahrum bo'ldi. Shat tutib qoladi-da, yurak ushlab qoladi, infarkt bo'lib qoladi, insult bo'lib qoladi. Nima deyish kerak edi? Agar taqdirga iymoni komil bo'lsa, nima deyish kerak edi? Alloh beruvdi, sinaganida alhamdulillah dedim. Endi Alloh oldi. Yana nima qilyapti? Sinayapti. Alhamdulillah deyish kerakmi? Aka, ishxonangizdan jab bo'lsa haydavorasiz-da. Aka, jab bo'lsa shu ishingizni olasiz-da qo'limdan. Jonim olarmi deysiz? Alloh bergan nimani yeyman? Alloh taolo rizqining bitta eshigini yopib qo'ysa, ikkinchisini ochib qo'yadi deydi, xotirjam ketaveradi va boshqalar uni xorlashlikka yo'l qo'ymaydi. Shuning uchun orif zotlardan biri aytadi, kimki Alloh taoloning qadar to'g'risidagi sirini tanigan bo'lsa, unga musibatlarni yengish albatta, albatta yengil bo'ladi. Demak, Alloh yozgan ekan. Demak, Alloh yozgan ekan. Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay, yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Yozilganini bilmaysiz ha endi, nima yozilganini bilolmaysiz ham. Endi seni birodar bilishing kerak bo'lgan narsa shuki, sen o'zingga o'sha musibatni yetishiga sabab bo'ladigan ishlardan uzoq bo'lishing, shu musibatga sabab bo'ladigan ishlarni qilmasliging. Ana shu sabablarni zo'r qilganingdan keyin ham shu musibat baribir kelaverdimi? Demak, Allohning taqdiridan deb bilishing kerak. Ammo hech qaysi sababini qilmasdan Alloh shuni xohlagan ekan deyishligingiz, bu Alloh taologa tuhmat qilishingiz bo'ladi. Musibatga uchraganlarga mana shu Umar ibn Xattobning so'zi taskin bo'ladi. Umar ibn Xattob aytadiki, menga biron bir musibat yetsa deydi, unda 3ta yaxshilikni topdim. Bir musibat yetdi, u musibat bitta, lekin ustida 3ta ne'mat bor. Birinchisi, mana shu musibat dinimda bo'lmadi. Iymonim, dinim sog'lom. Ikkinchisi, Alloh taolo mana shu musibatdan kattarog'ini bermadi. 5 so'mga kuygan bo'lsangiz, Alloh taolo 50 so'mga kuydirib qo'yishi ham mumkin edi. Uchinchisi, Alloh taolo mana shu musibat sababli menga ulkan ajrlarni beradi deydi.
yozilgan bo'lsa qayoqqa qochi, yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqing. Bugun shu narsa sizga yetdimi? Demak, yetishi yozilgan. Va mana shu qazoi qadarga bo'lgan iymonimiz komil bo'lsa, qazoi qadar haqidagi ilmimiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, birodarlar, bizga juda ko'p xayriyatlar bor. Musibat kelganda uni yengishimiz, uni ko'tarishimiz oson bo'ladi. Boshimizga xayriyat kelib, mansab kelsa, davlat kelsa, bizni ishirib yuboradigan, bizni oyog'imizni yerdan ko'tarib yuboradigan ish kelsa, haddimizdan oshib ketmaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana Abu Hafsdan rivoyat qilinadi. Ubodo ibn Somit roziyallohu anhu o'g'liga dedi: "Ey o'g'ilcham, o'g'liga nasihat qilyapti. Ey o'g'ilcham, to senga nima yetgan bo'lsa, senga yetmasdan qolishi mumkin emasligini va nima senga yetmagan bo'lsa, yanglishib senga yetib qolishi mumkin emasligini yaxshilab bilib olmaguningcha iymon haqiqatini, ta'mini aslo tota olmaysan. Nima keldi? Bu kelish kerak edi ekan. Nima kelmadi? Bu kelish kerak emas edi ekan. Shuni tushundingmi? Demak, iymonning nimaligini tushunibsan. Chunki deydi bu sahoba, men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ushbu hadisini eshitganman. Inna avvalama xalaqallohul alqalam. Faqala lahu uktub, qala robbim va madha uktub? Qala uktub maqodira kulli shay hatta taquma as-sa'a. Alloh azza va jalla yaratgan birinchi narsa bu qalam. Alloh taolo qalamni yaratdi va buyurdi: "Yoz." Qalam nimani yozaman dedi? Hamma narsalarning taqdirini, miqdorlarini yozgin dedi. "Ey o'g'ilcham," dedi, "men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kim ushbudan boshqada vafot etsa mendan emas degan eshitganman." Ya'ni siz bilan biz e'tiqodimizda Alloh taolo yozganidan oshiqcha narsa bo'lmaydi. Alloh yozgan narsa bo'ladi, yozmagani bo'lmaydi degan e'tiqod bo'lmasa, boshqacha tushuncha bilan vafot etadigan bo'lsa, mendan emas deyekan eshitdim dedi. Tushunarli bo'ldimi? O'sh paytda mana qilib qo'yishim kerak edi ekan. O'sh paytda mana qilib qo'yishim kerak edi ekan. O'shunda mana bo'lmas edi. Qayoqdan bilasan? Yana qazoi qadarni ro'kach qilib ayrim odamlar o'zini dangasaligini berkitmoqchi bo'ladi. Hech narsa qilmaydi. Qo'lida hech narsa yo'q. Hayoti nochor, aytadiki, Alloh menga shu faqirlikni yozgan ekan deydi. Albatta bu qazoi qadarga qilingan tuhmat, Allohga qilingan tuhmat. Mana mushrik bo'lgan odamlar o'zlarini kufrini Allohning taqdiriga to'ngashardi. Astagfirullah. Sayaqulul ladina ashraku law sha'a Allohu ma ashrakna va la abauna va la harramna min shay. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. الله تعالى айтады: Shirk keltirgan kimsalar Alloh xohlaganida biz ham ota-bobolarimiz ham mushrik bo'lmagan va biror halol narsani harom qilmagan bo'lar edik deyishadi. Ulardan oldingilar ham to azobimizni totmagunlarcha payg'ambarlarni xuddi shunday yolg'onchiga chiqarganlar. Ayting, sizlarda bizga chiqaradigan, ya'ni bizga ko'rsatadigan ilm, hujjat bormi? Sizlar faqat gumonga ergashmoqdasiz va sizlar faqat yolg'on so'zlamoqdasiz. Qazoi qadarga iymon keltirgan mo'min odam Alloh taolo hamma narsani biluvchi ekanligini aniq biladi. Hamma narsani Alloh yaratishligini ham aniq biladi. Alloh xohlagan narsa bo'ladi, Alloh xohlamagan narsa bo'lmaydi. Va Alloh hech kimga zulm qilmasligini va Allohning qilgan har bitta ishi hikmat bilan ekanligini aniq biladi. Mana endi qazoi qadar. Inson bolasi doim kelajakda nima bo'lishini bilishni xohlagan, xohlayapti va xohlaydi. Musulmon bo'lsin, kofir bo'lsin, ertaga nima bo'lishini bilishni xohlaydi. Nima deb o'ylaysizlar? Alloh taolo mana shu ilmni siz bilan bizga bermabdi. Shu ilmni berganida bizga bu foydamidi, zararmidi? Birodarlar, Alloh bizga shu dunyoda nimani bilishimiz kerak bo'lsa bildirdi, Qur'onda, hadisda. Mana endi qazoi qadar haqida ulamolar nima deyishgan? Qadarga iymon keltirgan har bitta musulmon kishi mo'min banda uchun, umuman banda uchun nima kerak bo'lsa Alloh bildirdi. Nima kerak bo'lmasa bildirmadi deb ishonadi.
Bandalardan sır tuttum Allah bazı narsalarını, banda bunu soruşturuşluğu kereyemezliğini yan biladı. Ali raziyallahu anhudan kazayı kadar hakkında soruştu. Ali raziyallahu anhu cevap verdi ki, kadar karanlı yol, onge kadem basmayın dedi. Halige soruyken adam, ayet koyarın ya da kadar da nemalgini dedi. Ali raziyallahu anhu, kadar çukur dengizdir, onge kirek örme dedi. Boyaga odam yana xirali qilib turib olganida bildirib qo'yoring endi deganida bu sahobiy javob berib aytdiki, qadar Alloh taoloning maxfiy tutgan narsasidir. Qo'y o'zingni qiynama dedi. Ibn Umar roziyallohu anhudan qadar haqida so'rashganida bu ulug' sahoba aytdiki, qadar Alloh taoloning chuqur kirmasliklaringizni iroda qilgan narsasidir. Alloh taoloning sizlarga ruxsat bermagan narsasini bilishga urmanglar. Ya'ni bu ulug' sahobalar kirishma bu narsaga deyapti. Vahb ibn Munabbih aytadi, qadar to'g'risida tafakkur qildim-u, esankirab qoldim. Yana tafakkur qildim-u, doldirab qoldim. Shunda bildimki, taqdir haqida insonlarning eng bilimlisi bu haqida savol-javob qilib, bunga kirishmaydigan ekan. Taqdir masalasida eng bilimsiz odam mana shu masalada ko'p gapiradigan odam ekan. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhdan bir kishi oldiga kelib, bu kishining oldiga kelib, qadar haqida bahs qilmoqchi bo'lganida Abu Hanifa rahmatullohi alayhi aytdiki, qadar to'g'risida tafakkur qilish xuddi quyoshning ko'zni qamashtiradigan nuriga qarashdek gap. Kishi unga qancha ko'p qarasa, shuncha dovdirab esankiraveradi. Quyoshga hadab qaraversiz, nima bo'ladi ko'zingiz? Ko'zingiz ko'r bo'ladi. Mana ummatni peshvolari, imomlari qazo qadar masalasida ko'p talashmanglar, ko'p bahs qilmanglar, bunga kirishmanglar deb bizga ta'lim berishyapti. Imom Tahoviy aytadi, qadarning asli Alloh taoloning mahluqotlardagi siridir. Undan biror ulug' farishta ham, yuborilgan biror payg'ambar ham xabardor emas. Chuqur ketish va u haqida tafakkur qilish xorlikka olib boradigan vosita. Mahrum bo'lish narvoni hamda haddan oshish darajasidir. U narsa haqida tafakkur qilish, fikr yuritish va vasvasaga tushishdan nihoyat darajada hazar qiling. Chunki Alloh taolo bandalaridan qadar ilmini o'rab qo'ygan va u haqida bahs qilishdan qaytargan. Alloh taolo wala la yus'alu amma yaf'alu va hum yus'alun. U Alloh qilgan ishidan so'ralmaydi. Alloh taolodan nimaga bunday qilding deyilmaydi. Balki bandalar Alloh taolo tomonidan so'roqqa tutiladilar. Shuning uchun dedi Imom Tahoviy, kim nima uchun bunday qildi deb so'rasa, kitobning hukmini rad etgan bo'ladi. Kim kitobning hukmini rad etgan bo'lsa, kofirlardan bo'ladi. Ey Xudo, men senga nima yozuvdim? Ey Xudo, qaysi qilgan gunohim uchun? Nima uchun meni ustimga keldi bu narsa? O'sha gap jahli chiqqanda taqdirdan norozi bo'lganingizda siz ham tilingizga chiqadi. Mana shu insonni kufr yoborib qo'yadigan ishlardan. Chunki bir ish bo'ldimi? Demak, Alloh taqdir qildi shuni. Endi bu bo'lganidan keyin demak, Alloh shuni yozgan ekan deydi, rozi bo'ladi. Duo qadarni o'zgartiradimi yo'qmi? Taqdirni duo o'zgartiradimi yo'qmi? Hadislar bor. O'qisiz, qazo qadar o'zgarmasligini siz bilan bizga bildiradi. Yana hadislar bor, o'qisiz, uni mazmunidan qazo qadar o'zgarishligi ma'lum bo'ladi. Xo'p, endi duo o'zgartiradimi, o'zgartirmaydimi? Taqdirni. Ana shu ikkita hadisni o'qib jamlasak, to'g'ri xulosaga kelamiz. Taqdirda birodarlar, duo qilib o'zgaradigan joyi bor, taqdirda duo bilan o'zgarmaydigan joyi bor. Salmon Forsiy roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz aytdilar: La yaruddul qado illa du'a va la yazidu fil umri illa al bir. Qazoni, qadarni, taqdirni faqatgina duo o'zgartiradi, umrni faqat yaxshilik ziyoda qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari Imom Termiziydan. Endi bu hadisni qarasangiz, duo o'zgartirar ekan taqdirni. Keyingi hadis Imom Muslim rivoyati Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan Amr ibn al-As ning o'g'li Abdulloh ibn Amr rivoyat qiladi.
Alloh taolo haloyiqning miqdorlarini, taqdirlarini osmon yerni yaratishdan 50 ming yil avval bitib qo'ygan va uning arshi suv ustida edi. Demak, ikkita hadisda ikki xil ma'no aytildi. Ikkita hadisning ma'nosiga ko'ra duo osmon va yer yaratilishidan 50 ming yil oldin tayin qilingan narsani qaytaradimi, yo'qmi degan tabiiy savol tug'iladi. Mana endi javob. Bu savolga berilgan javob quyidagicha bo'ladi. Mazkur ikkala hadis bir-biriga zid emas. Ha, Alloh taolo haloyiqni miqdorlarini, taqdirlarini osmonlar va yerni yaratishdan 50 ming yil avval bitib qo'ygan. Uni bitib qo'yganida o'zgarish bo'lmaydi. Lekin Alloh azza va jalla ro'y beradigan ana shu narsalarga azaliy sabablarni ham tayin qilgan. Ya'ni aytdik-ku, Allohning huzurida kitobda hech narsa o'zgarmaydi, keyingi 3 ta kitobda o'zgaradi. Sabab solih amallar kishini hayotini barakotli bo'lishi, umrini uzun bo'lishiga sabab. Gunoh ma'siyatlar kishini hayotidagi barakani yo'q bo'lishiga, umrini qisqa bo'lishiga, umrini bebaraka bo'lishiga sabab. Inson uni umrini barakotli, umrini davomli qiladigan sabablarni qilsa, umri barakali bo'ladi, umri uzun bo'ladi. Agar inson umrini qisqalishiga, rizqidan baraka ko'tarilishiga sabab ish qilsa, rizqi pastga qarab ketadi. Mana shu o'rinda endi sababiyat qonunlari, duo va sababiyat qonunlari. Nima bu? Duo birodarlar iltijo, o'tinish ma'nosini bildiradi. Istilohiy ma'nosi esa banda o'zini Allohga muhtojligini, hojatmandligini izhor qilishi, Alloh taoloning hamma narsaga qodir ekanligini e'tirof qilib, foydalarni berib, zararni daf qilishini so'rashdik, duo deyiladi. Duo musulmon kishining hayotidagi muhim amallardan. Chunki duo qilayotgan banda qaraylar, Allohning borligini e'tirof qilyapti, shuning uchun duo qilyapti. Allohning sahih ekanligini bilyapti, shuning uchun duo qilyapti. Alloh taolo rahmati bor zot ekanligini bilyapti, shuning uchun duo qilyapti. Boyligini, har narsaga qodir ekanligini bilib duo qilyapti. Duo qilayotganda birodarlar, siz bilan biz musulmon odamni Robbisini oldida qilish kerak bo'lgan odobini qilyapmiz. Duoga bee'tibor bo'lish Alloh taolaning mana shu sifatlariga birodarlar bee'tibor bo'lish deb qaraladi. Demak, inson sababiyat qonunlarini yuziga chiqarish kerak va orqasidan duo qilish kerak. Sababiyat qonunlarini bajaradi, sabablarni qiladi, orqasidan duo qiladi. Mana shu holatda odamlar 3 xil bo'ladi. Birinchisi, bir odam sabablarni qiladi, duo qilmaydi. Sababni qiladi, duo qilmaydi. Bu Allohga nisbatan beodoblik qildi bu odam. Yerni vaqtida haydadi dehqon. Bu dedi ekdi vaqtida dehqon. Suvini qo'ydi vaqtida dehqon. Sababni zo'r qildi, lekin duo qilmadi. Bu odam Alloh taolaga nisbatan beodoblik qildi. Bu odam unga mo'l hosilni qilgan sabablari berishini gumon qildi. Ikkinchi odam sababini qilmaydi, duoni zo'r qiladi. Agar kim sababni qilmasdan faqat duo qilayotgan bo'lsa, dinni mohiyatini, shariatni nimaligini tushunmadi. Mol hosil Alloh bersa bo'lar ekan, bo'lmasa yo'qmi? Sababini qila nima qilaman? Allohdan so'ravering, berib qo'yadi deyotgan odam dinning hikmatini tushunmadi. Qaraylarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotini. U zot sollallohu alayhi vasallam hijratini olinglar, 10 dan ortiq sabab qilganlar. Xabarni maxfiy qildilar. Yuzini to'sib chiqdilar, xabarda Abu Bakrning uyiga kirib aytganda ichkariga kirib turib, qizlarni tashqariga chiqaring dedi, eshitib qolishmasin dedi. Shimolga, Madinaga qarab yurishdi, o'rniga janubga qarab yurdilar. G'orda 3 kun o'tirdilar. Izlarini yopish uchun Abu Bakrning o'g'li qo'ylarni haydab ketdi. Shuncha sabablarni qilib o'tirdi. Keyin duo qildi. Tushunarlimi? Ikkalasi teng bo'lishligi kerak. Bittasini qiladigan bo'lsangiz, siz ishingiz chatoq bo'laveradi. Bu haqida Sahli Tustari rahimahullohni bir ajoyib so'zi bor. Kim harakatga, sabablarga beparvo bo'lsa, sunnatga beparvo bo'pti.
kim Allohga tavakkal qilishga beparvo bo'lsa, duoga beparvo bo'lsa, iymonga beparvo bo'libdi. Allohga tavakkal qilish Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hollari, ya'ni doimiy sifatlari. Kasb esa, sabablarni qilish esa u zotning sunnatlari. U zotning holiga amal qilgan kishi aslo sunnatiga beparvo bo'lishi mumkin emas. Endi 3-chi odam. Sabablarni bajaradi, Allohdan so'rab tavakkal qilib duo qiladi. Mana shu shariatning talabi. Alloh taolo har bitta ishga sababni tayin qilib qo'ygan. Masalan, shu sababni qilsangiz, natija bo'ladi. Inson chanqadi. Endi chanqog'ini qondirish kerak. Chanqog'ini qondirishlikning sababi suv ichish. Endi suv ichdi, chanqog'ni qondirishlik sababini qildi, chanqoq qoldi. Lekin mu'min kishi meni chanqog'imni suv qondiradi deb e'tiqod qilmaydi. Shundaylami? Meni chanqog'imni suv qondiradi demaydi, Alloh qondiradi deydi. Suv nima faqat? Masalan, ana shu fe'lni Alloh yaratib berishligini dalili Ibrohim alayhisalomni kuydirishligi uchun qavmi katta gulxan yoqdi, ichiga tashadi. O't kuydiradimi? Alloh kuydiradimi bandani? Juda nozik joy shu yerda. Siz o't kuydiradi deysiz. Yo'q, Alloh kuydiradi, o't sabab bo'ladi. Suv cho'ktiradimi? Odamni o'ldiradimi? Yo, Alloh cho'ktirib o'ldiradimi? Mana shu ishlar o't bilan suv bor yo'g'i sabab ekanligini, Allohning xohishi birinchi o'rinda turishligini Alloh taolo bizga ta'lim berib, ba'zida mana shu sabablarni xususiyatini olib qo'yadi. Ya'ni o'tga tashlandi Ibrohim alayhisalom kuymadi. Suvga tashlandi Yunus alayhisalom cho'kmadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Anas ibn Malikdan aytadilar: "Kimki rizqi keng bo'lishini va ajali kechiktirilishini xohlasa, ya'ni umri uzoq bo'lishini xohlasa, qarindosh urug'chiligini nima qilsin? O'rniga qo'ysin." Bir odam 40 yil yozilgan umri. Variant A. Variant B: "Sila rahimni zo'r qilsa 70 yil yashaydi." Ikkala variant ham turibdi shu yerda. Ikkala taqdirda ikkala variant turibdi. Siz shunda tanlaysiz. Qarindosh urug'chiligini uzasiz. Variant A'ni tanladingiz, Alloh 40 yilda ajalingizni beradi. Endi siz variant B'ni tanladingiz. Qarindosh urug', opa singil, amma xolalar ziyoratini zo'r qildingiz. Qarindoshchilikni o'rniga qo'ydingiz. Variant B'ni tanladingiz, Alloh 70 yil qiladi umringizni. Shundaylami? Biz bilmaymiz-da 70 yil yoki bo'lmasam 40 yil bizga umr yozilganligini. Yo, bilamizmi? Bilmaymizmi? Bilmaganimizdan keyin sababini qilamiz. Demak, Alloh taolo ba'zi narsalarni yuzaga kelishi uchun unga sabablarni qoyim qilgan. Shu sababni qoyim qilsangiz, ko'zlagan narsangiz keladi. Sababni qilmasangiz, ko'zlagan narsangiz kelmaydi. Endi mana shu sabablar. Ulamolar mana shu sabablar haqida bir ajoyib gapni aytadi. Dunyoda biror narsa vujudga kelish uchun ikkita sabab bor. Bittasi his etiladigan sabab, bittasi his etilmaydigan sabab. Masalan, his qilinadigan sabab nima? Inson ko'zi ko'rib, jasadi bilan his qilib, aqli idrok qiladigan sabablar. Misol, toza havoda yursangiz, jismoniy mashq bilan shug'ullansangiz, zararli bo'lgan ovqatlarni yemasangiz, turmush tarzingiz sog'lom bo'ladigan bo'lsa, bu sizni sog'lom bo'lishligingizning sabablari. Shularni qilsangiz, sog'lom bo'lasiz. Endi his qilinmaydigan sabab nima? Siyla rahim. Nima aloqasi bor meni rizqimga siyla rahimda? Ammamni, xolamni ziyorat qilsam, opamni sinimi ziyoratini qilib, xizmatini qilsam, meni umrimga, rizqimga nima aloqasi bor buni? Deydida inson aqli olmaydi. Bu inson his qilmaydigan sabab. Lekin sabab shu. Ammeni havarab qo'y, holini havarab qo'y, og'ribdi desa vaqtim yo'q deysiz. Nimaga vaqtingiz yo'q? Pul topish kerak. O'sha pulingizda nimaga baraka yo'q? O'sha his qilinmaydigan sababni qilmadingiz. Agar ammangizni, xolangizni, qarindoshingizni xabarini olib, zo'r siyla rahim qilib qo'yganingizda pulingizda baraka bo'lardi. Siz unga unamaysiz. Undan ko'ra ammam borib ko'rgandan ko'ra nima qilaman? Bir tandir non yopaman deysiz.
Doğru mu? Ondan kere bitti klienti abarıp nakilemen, aeroportge taşıp gelemen deyisiz. Siz hız kılanını oluyen sebep bilen avar oğul yapsız. Hız kılanmıyon sebep var. Hop, ben maşı iştiksem, Allah'ın huzurudaki takdirimde bir özgürüş buladı mı? Degen saval tuğuladı. Tötte kitap dediğe, bana bu üç arası da abi variant var. Ama Allah'ın huzurudaki kitapta nimeni tollaşlığı yazılıyor. Ama bu yerde yazılıyor, şunu tollasın de yazmıyor. Şunu tenliydi de yazıyor. Eğer Allah da Allah şunu tenlesin dese, büyürük bu kalarıdı. Ama tenliydi dese, bu vasf buladı. Siz özüz tenliysiz. Ketebehu bil vasf, la bil hüküm de gidiydi İmam Azam Fikul Akbar'da. Onu hüküm kılıp yazmadı. Neme kılıp yazıptı? Vasf kılıp. Lekin bu Allah da Allah'ın mahlukatlarını yaratıştan aldın bitip oyan 50 mil üyağıda bitirilgen takdirini özgertiradı degenemez. Bunun ömrü karındaşçılığını onluya koyganlığı sebeple ziyada kılınadı. Eğer karındaşçılığını onluya koymagen de kıska bulardı. Birincisi. İkincisi, bunu rızkı dua kılış sebeple ziyada kılınadı. Eğer dua kılmagen de rızkı tar bulardı. Siz işiniz mi? Ömrizde, rızkızda, barakat buluşuk için ne mi iş kılışız gerek? Klasız. Arkasından dua kılasız, ondan ki ne mi netice olsa, razı mendeysiz. Siz ne? Tavakkülçü ekenliğinizi bir de daliliyem şu. Sebep kıldız, dua da kıldız, yine karadız, sizge yokmayan iş buldu. Elhamdülillah, bu Allah'ını hoşçı dediniz mi? Demek hakiki tavakkülçü ekensiz. Ama hamasını zor kısızam, sebepti. Dua da kısızam, sizge yokmayan ise sağlar olsa, şimdi yakşı olmadı şimdi. Galat oldu deyin de dediniz mi? Demesiz tavakkalçımazsız. Tavakkalçı hiç kaçan narazı bulmaydı bu yan günüge. Saddar akıl vayta diyen bu siz takdirinizde iki de var yan turuptu. İki ala seyini ozuluyen. Eğer sile rahim kısa ömrü barakeli buladı. İkincisi eğer sile rahimde tark kılsa ömrü barakasız buladı. Kaysı varyantı tarlasız Allah şu variyatın neticesini yaratıp yaradı. Allah'ıma taftazanını bu sözleri, bu düşünceni yine hem yakşırağı bizge düşündürüp verirdi. O kişi aytadı. Allah da Allah bende bu taatını kımagene de onu ömrü 40 yıl buluşunu, lekin eğer taatını kısa ömrü 70 yıl buluşunu aldığından bilgen. Allah da Allah'ın ilmine göre bana şu taat bulmagene de meskul ziyadalık hem ruhabki aşmasındaki itibarıdan bu ziyadalık öşe taatke nisbet verirdi. Şu manada hemen arası aldığımdan hal bulgen eken, tadırımda barını göremeyen de, koladan keladı gençte kamasdan oturup alıştaki hiç kime hakkı yok. Çünkü hiç kim özüne takdiri genime yazıp koyganı bilmiydi. Bilişin imkanı yetiyem yok. Şimdi onu biladı yanı ne mi? Bilişke imkanı bar narsası ne mi? Allah da Allah yakşı işlerini kılışke büyürgen, yama işlerden kaytarken. O şunu biladı. Çünkü göre, adam bolası imkaniyattan faydalanıp buyruğunu becerişke hareket kılış gerek. Şunun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabaları uzatke amalını koyup takdirimizdeki narsaki suyanmayız mı deyişken de Peygamberimiz etkenler amal kılıyorlar da cevap vergenler. Ali raziyallahu anh'ın hudan rivayet kılınadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir cenazada ediler. Bir nesane aldılar da çöpmedi. O buna yerge çize başladılar. Ve ettiler ki sıladan birer kimse yok ki onu dozaktaki ve cennetteki cayı takdirge yazılmagan bosa. Yani her bir adamı cennetteki yok ki dozaktaki cayı anık takdirge bitilgen buradalar. Şunda sahabalar ya Resulullah onda amanlı koyup takdirimizdeki yazılgı suyanmeliyim mi deyişti. Yani madem ki cenneti dozak ekenliğimiz yazılgen eken takdirdeki nasip oladı amal kılıçlılmak gereği bu arada gen manada. Peygamberimiz ettiler, amal kılıyorlar, her kim özü için yaratılgen narsaga moslaştırılgendir. Kim saadet ahlıdan bulsa, elbette saadet ahlı amalige muvaffak kılınadı. Yani cenneti buladıyan bulsa, cennet amalige muvaffak buladı bu adam. Kim baksızlık ahlıdan bulsa, elbette baksızlık ahlı amalige muvaffak kılınadı, dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra şu bu ayetini okudular.
فَأَمَّا مَنْ اَعْتَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى Бас, кімкі закат садақаны берса, ва Аллахтан қорса, хамда гөзел нәрсені тасдиқ етса, шу аятны оқыдылар. Бухари ілу аят. Яни банда тақдирімді язылғаны болады деп, амалны ташап қоймасыны керек. Балки, тақдирімді белгілеп қойылғанығы анық, малум, амма қандай белгіленгені менге намалум. Енді менге үйлетілген вазифені ма? Тақдирге сүйеніп отырышмас, менге үйлетілген вазифа шариат көрсетмелерге амал қылыш. Мана шунда түшінчеде болышлы керек. Шуны тақазасыға көрі харакет қылып болышлы керек болады. Аллахның сифатлары зотының айны емес, хамда ондан ажыралген башқа нәрсе хаммас. Назми баяны, Аллах сифатлары айны зоты емес, ондан ажыралуучы башқа хам емес. Ахлы сунна вал жамоаны етқады бойынша, Аллах субханаху ва тааланың сифатлары, Аллах тааланың айны өзі хам емес, ва Аллахтан өзге нәрсе хам емес. Неме дегені бұ? Сифатлары оны өзімәз дегені, бұны бір мысал білен шүнтірамыз. Мысалан, Абдурахман ісімлі адам бар. О, бітті зат. Оны сифатлары бар. Көрәді, гәпірәді, біләді, ұқылейді, ейді, юрәді. Абдурахман бітті зат. Сифатлары бар оны. Абдурахман зат алахиді, сифат алахиді. Чүнкі Абдурахман бар пайтыда бұл сифатлар йоғыды. Туғылгенеді Абдурахман, о, гәпірмәседі. Yürmesedi, eşitmesedi, bilmesedi. Demek Abdurrahman'ın zatı başka, sıfatı başka. Abdurrahman var, sıfatları yok idi, keyin payda buldu. Hadis, keyin payda buldu. Demek, sıfat degende zatını özü de düşünmeyimiz. Sıfat başka, zat başka. Bu buradalar, bandalar hususu da, mahluklar hususu da şu düşünce doğru buladı. Mesela bürgüt. Açıldı tuhumadan. Zatı var. Lekin üçlük sıfatı yok. Körüşlük sıfatı yok. Bu yetekende küçük kuvvet degen esası yok. Zat var, sıfat yok. Mahluklar hakkı da zat başkanarsa, sıfat başkanarsa da açsak buladı. Şimdi Allah'ın sıfatı Allah'ın aynı özü hem emez. Şimdi Allah'tan başkanarsa yenmez. Sıfatlar Allah'ın özü yenmez. Allah'tan alahide narsa yenmez. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samiyul basir. Alloh taologa o'xshash biror narsa yo'q. Modomiki Alloh taologa biror narsa o'xshamagandan keyin Alloh taoloning sifatlari ham biror narsaning sifatiga o'xshamaydi. Alloh taoloning sifatlari Allohdan boshqa narsa emas dedik. Ya'ni Alloh taoloning hozirda qanday sifati bo'lsa, avvalda ham shu sifatlari birga bo'lgan. Ya'ni Alloh taoloning bir sifati Alloh borligida bo'lmagan-u, keyin paydo bo'ldi degan gap chiqmaydi. Mahluqotlarda bu gap to'g'ri bo'ladi. Bo'lgan sifatlar keyin paydo bo'lgan. Ammo Alloh taolo bor paytida hamma sifati o'zi bilan birga bo'lgan. Shu ma'noda Alloh taoloning sifatlari Allohning o'zi hammas, lekin Alloh taolodan boshqa narsa hammas. Endi Allohning sifati Allohning o'zi emas. Lekin undan boshqa narsa ham emas. Bu mavzu nima kerakiga boradi? Bandani bu masalaga kirishlikka haqqi bormi? Agar banda bu sifatlari haqida bas qilsa, haddidan oshib ketgan bo'lmaydimi? Mana bu Sirojiddin O'shini biz o'qiyotgan Badul Amoli asari 800 yildan o'tibdi yozilganiga. 800 yildan beri musulmonlarning qo'lida mo'tabar bor o'qilyaptimi? Inshaalloh Alloh qabuliyatni yozganligini belgisi bu. Xo'p, shu kitobga yozilibdimi? Demak, shu narsa kerak edi. Olimlar o'zlaridan o'zlari to'qib chiqarib olgani yo'q bu masalani. Ana shu kitob yozilgan davrda va undan avvalgi davrlarda Alloh taolaning sifatlari haqida bas qilib, noto'g'ri tushunchalarni tarqatayotgan oqimlar paydo bo'lgan. Hozirda bor bo'lganda ham. Ana shularga raddiya o'laroq ularni aytayotgan ta'limotlari noto'g'ri ekanligini tushuntirishlik uchun nima bo'ldi? Ulamolarimiz majbur bo'ldi mana shu mavzuni ochishlikka. Demak, ulamolar Allohning sifatlari qanday ekanligi haqidagi bahsni o'zlaridan o'zlari o'ylab topib chiqib gapirgan emas. Boyindaqa ahli sunnaning aqidasiga hujum qilayotgan,
buzuq aqidani tarqatayotgan oqimlar paydo bo'lganda javob berishlik uchun bu mavzuni ochishgan. Aslida bu masalaga bunchalik urg'u berishligining sababi Alloh taoloning sifatlarini hodis degan toifalar chiqdi. Hodis degani yangi degani. Yangi paydo degani. Yangi paydo bo'lgan degani maxluq degani. Masalan bizda qanaqa sifatimiz bo'lsa birodarlar, u hodis. Yangi paydo bo'lgan. Ya'ni biz o'zimiz hodismizda. O'zimiz yangi paydo bo'lganimizdan keyin sifatlarimiz ham yangi paydo bo'lgan. Endi agar Alloh taoloning sifatlarini Allohdan boshqa narsa desa, bularni maxluq deyishlikka to'g'ri kelar edi. Maxluq bo'lgan narsa Alloh taologa sifat bo'la olmaydi. Alloh taolodan boshqa hamma narsa hodis. Nima degan ekan hodis degani? Yangi paydo bo'lgan maxluq. Agar Alloh taoloning sifatlarini Allohdan boshqa alohida narsa deyiladigan bo'lsa, Allohning sifatlarini hodis, yangi paydo bo'lgan maxluq deyishimizga to'g'ri kelar edi. Alloh taoloning zotida biron bir narsani o'zgarishi mumkin emas. Odam alayhissalom Alloh taolo yaratdi jannatda. Meyvani yema dedi. Mana seni dushmaning dedi. Odam alayhissalom yeb qo'ydi, iblisga itoat qilib qo'ydi. Endi savol. Odam alayhissalomni Alloh taolo yaratmasdan turib shunday ish qilib qo'yishini bilarmidi, bilmasmidi? Agar kim Alloh taoloning ilmiga ilm qo'shiladi, Alloh taoloning ilmida bir o'zgarish bo'ladi, Allohning sifatlarida biror bir yangilik bo'ladi desa dindan chiqadi. Alloh azza va jalla iblisni sajda qilmasligini ham bilgan. Odam alayhissalom iblisni fitnasiga uchrab qolishligini ham bilgan. Siz bilan bizni qiladigan har bitta ishimizni bilgan. Alloh uchun hech narsa yangilik emas. Demak, Allohning sifatlari Allohning o'zi emas va alohida Allohdan boshqa narsa ham emas. Sofollayr bobomiz mana shu masala haqida Savotil Ojizin asarida shunday deydi. Subutidir oning 8 sifati, sifati zoti emas va na g'ayri zoti. Ya'ni Alloh taoloning subuti sifatlari 8 ta bo'ladi. U haqida aytadi bu bobomiz. Hayotu, ilmu, qudrat, ham basar, sam, irodayu kalom, takvin, esham. Ya'ni esham degani ey o'g'ilcham, ey chirog'im degan ma'noda. Allohning subuti sifatlari hayot, ilm, qudrat, basar, ko'rish, sam, eshitish, iroda, xohlash, kalom, gapirish va takvin, paydo qilish. Mana shu sifatlari Alloh taoloning subuti sifatlari deyiladi. Mazkur sifatlar aqoid kitoblarida quyidagi nomlar bilan atalgan. Maoniy sifatlar, zotiy sifatlar, subuti sifatlar. Zotiy sifatlar deyilganda asosan 7 ta sifat tushuniladi. Subuti sifat deyilganda ana shu 7 ta sifatga bitta qo'shilib, takvin sifati qo'shilib 8 ta deyiladi. Zotiy sifatlari hayot, qudrat, iroda, ilm, kalom, sam, basar. Bu Alloh taolaning zotiy sifatlari. Endi 8-inchisi qilib turib paydo qilish, yaratish, takvin sifati ham qo'shib aytiladi. Moturidiylarning takvin qudratdan alohida sifat deb hisoblashiga quyidagi ma'nodagi oyatni dalil qilishadi. Astagfirullah. Innama qawluna li shay'in idha aradna an naqula lahu kun fayakun. Agar biz bir narsaning bo'lishini iroda qilsak, unga bo'l demog'imiz kifoya. Bas o'sha narsa bo'lur. Allohning sifati Allohning ayni o'zi ham emas, endi Allohdan boshqa narsa ham emas. Masalan, Abdurahmon ko'radi. Abdurahmon eshitadi. Abdurahmon gapiradi. Gapirish deganda Abdurahmonni tushunmaymiz-da. U sifat u. Ko'rish desa Abdurahmonni tushunmaymiz-da. Demak, zot boshqa, sifat boshqa deganimizda to'g'ri. Bu mahluqotlar haqida to'g'ri. Mana shu o'rinda Alloh taolaning sifatlarining adadi, sanog'i haqida ham ulamolarimizning ikki xil so'zi bor. Birinchisi, Alloh taolaning sifatlarini har bittasi alohida sifat deyishadi. Ikkinchi so'zda Alloh taolaning barcha sifatlari bitta sifat deyishadi. Alloh azza va jallaning hamma sifatlari bitta degan ulamolar bu gaplarini quyidagicha tushuntirishadi. Aytishadiki, sifatlar faqat ta'siri va nomlari jihatidan sanaladi.
aslida esa hammasi bitta yagona sifatdir. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Inna Alloha va malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Abu Dovud rivoyat qilgan hadisda ma sha Allohu kana va ma lam yasha lam yakun. Alloh nimani xohlagan bo'lsa, bo'ldi. Alloh nimani xohlamagan bo'lsa, bo'lmadi. Mana shunga dalolat qiladigan ko'p oyatlar, hadislar borki, ularda Alloh taoloning iroda qiluvchi zot ekanligiga dalolat bor. Iroda sifati. Xohlash, qasd qilish. Alloh taolo bir narsani xohlaydi, Alloh taolo bir narsani xohlamaydi. Endi Alloh azza va jallaning mana shu iroda sifati haqida ahli sunna va jamoaning e'tiqodi qanday? Dunyo va oxiratdagi barcha iymon, kufr, to'at, ma'siyat, foyda zarar, oz ko'p, katta kichik, hammasi Alloh taoloning irodasiga ko'ra, hikmatiga muvofiq qazo va qadar bilan yuzaga kelgan. Alloh taolo xohlagan narsa bo'lgan, Alloh xohlamagani bo'lmagan, Alloh iroda qilgan narsani rad etuvchi yo'qdir. Nima bo'lgan bo'lsa Alloh xohladi. Nima bo'lmagan bo'lsa buni ham Alloh nima qildi? Shunday bo'lishigini xohladi. Allohning irodasini to'xtatadigan hech narsa yo'q. Biz musulmon sifatida Alloh taoloning iroda sifati haqida to'g'ri tushunchaga ega bo'lsak, hayotda bo'ladigan ko'p tushunmovchiliklarni oldini olgan bo'lamiz. Alloh taoloning iroda degan sifati, iroda sifati haqida yetarli ilmimiz bo'lsa, juda ko'p mushkulalar, juda ko'p savollarni oldini olinadi. Qarab turinglar, savollardan bittasi. Sababiyat qonunlari nima bu? Nima bu? Hamma mavjudotlar Alloh taoloning irodasi bilan vujudga kelishiga iymon keltirdik. Endi sababiyat qonunlariga qanday bir muomalada bo'lamiz? Sababiyat qonunlari haqida quyidagicha e'tiqod qilamiz. Mavjudotlarni vujudga kelishi, paydo bo'lishidagi sabablar ikkita. Asliy sabab, tayin qilingan sabab. Asliy sabab, tayin qilingan sabab. Asliy sabab nima desa, asliy sabab Allohning xohishi. Asli sabab Allohning xohishi. Varata pustoy, bir metr, adashmaysan, lekin gol bo'lmadimi? Demak, Alloh xohlamagan ekan. Sen hamma sababni qilding, hammani oltarding, varatani ham yiqitding, pustoyga kelding. Turtib qo'ysang gol bo'lish kerakmi? Endi mana shu joyda asli sabab bor. Agar Alloh xohlagan bo'lsa kiradi, bo'lmasa kirmaydi. Asli sabab deganda Alloh taoloning irodasi tushuniladi. Ya'ni paydo bo'layotgan hamma narsa, bo'layotgan hamma narsa Allohning irodasi sababli dunyoga keladi. Asli sabab tayin qilingan sabab. Tayin qilib o'rnatilgan sabablar deganda esa narsalarning paydo bo'lishi uchun tayin qilib o'rnatib qo'yilgan sabablar tushuniladi. Yomg'ir ko'katni o'sishiga sabab. Olov qog'ozni kuyib yo'q bo'lib ketishiga sabab. Demak, yomg'ir bilan olov tayin qilingan sabab. Olov kuydirmaydi qog'ozni agar Alloh xohlamasa. Suv o'stirmaydi ko'katni agar Alloh xohlamasa. Bo'ladi-yu, suvni qo'yasan, hech narsa o'smaydi. Gugutni chaqasan, yonmaydi. Chanqagan odam chanqoq qolish uchun sabab bor. U suvni xo'plab ichishligi. Sovqatgan odam isinishligi uchun sabab qo'yilgan. Issiq xonaga kiradi yoki o't yoqib turib oldida boradi, shunda isinadi. Lekin shunda ham biz aytmaymiz. Suv seni chanqog'ingni qoldiradi demaymiz. O't seni istadi demaymiz. Seni chanqog'ingni qoldiradigan Alloh, qog'ozni kuydiradigan, seni istadigan Alloh. Seni qilayotgan ishing, suv ichib, o't yoqayotganliging bor yo'q nima? Sabab. Farzandni dunyoga kelishi erkak bilan ayolni birga bo'lishiga bog'liq. Ana shu birga bo'lishligi tayin qilingan sabab. Lekin asli sabab nima? Bo'lmasam farzand ko'rmayotgan odam sababini qilmayapti deysizmi? Sababini qilyapti. Demak, farzandni paydo bo'lishligi bu Alloh taoloning xohishiga bog'lanasi.
Seni boy bo'lishing, kambag'al bo'lishing Allohni xohishi. Sen faqat mehnat qilasan. Agar hamma mehnat qilgan odamlar boyib ketish kerak bo'lsa, kambag'al qolmaslik kerak edi. Hamma mehnat qiladi. Demak, o't kuydirmaydi, Alloh kuydiradi. Suv cho'ktirmaydi, Alloh cho'ktiradi. O't bilan suv nima ekan bor yo'g'i? Alloh taolaning xohishi narsalarni vujudga keltiradi. Mana shu haqiqatni anglash uchun Alloh taolo gohida boyagi sabablarni bekor qilib qo'yadi. Ibrohim alayhisalomni kuydirishlik uchun qavmi juda ham katta gulxanni yoqdi, o'tga tashashdi. Ya'ni odamlarning o'lchovi bo'yicha Ibrohim alayhisalom kuyib kul bo'lib ketish kerak. Lekin o't kuydirdimi? Bandalar o'zlariga tegishli tayin qilingan sababni qilishdi, lekin asli sabab xohlamaganida o't kuydirmadi. Yana misol. Yunus alayhisalomni suvga irg'itishdi. Insonlar Yunus alayhisalomni o'lishligi uchun bo'lgan sababni qilishdi. Suvga tashashdi. Baliq yutib olib kirib ketdi. Dengizdagi 40 kun yotdi. Havo yo'q, ovqat yo'q, yorug'lik yo'q, harakat yo'q. Bu insonni o'lishiga tayinlangan, tayin qilingan sabablar edi. Insonlar tayin qilingan sababni qilishdi, lekin asli sabab xohlamaganida Yunus alayhisalom 40 kundan keyin nima bo'ldi? Tirik chiqdi. Tushundinglarmi? Sizni xo'jayin haydab olganda kambag'al qilib qo'ya olmaydi. O'sha ishdan haydalmaslik uchun nima desa xo'p deydi-da, ey birodar, unaqa xor qilma o'zingni. Bu koinotda bir narsani vujudga kelishligi uchun ikkita sabab bor ekan. Asli sabab tayin qilingan sabab. Asli sabab Allohning xohishi, tayin qilingan sabab sabablar, insonlar qo'lidan keladigan sabablar. Agar biz bizga tegishli sabab hammasini zo'r qilsak u, agar Alloh xolamagan bo'lsa, bu ish bo'lmaydi. Endi Alloh xolamagan bo'lsa bo'lmaydi ekan deb o'tirib olish kerakmi? Yo'q, siz tayin qilingan sababni qilasiz. Hech qaysi ish Allohning xohishidan tashqari bo'lmasa ekan. Bir banda ma'siyat sodir qildi. Alloh xolagan uchun sodir qildi. Endi Alloh xolagan uchun sodir qildi. Endi shu qilgan gunohi uchun jazolashlik zulm bo'lmaydimi? Parvardigor shu aroqni yaratmaganingda, shu aroq bo'lmaganda men ichmas edim. Endi sen xolagan ekansan ichib qo'ydim. Endi meni nimaga jazolaysan deyishi to'g'ri bo'ladimi? To'g'ri bo'lmaydi. Chunki bu banda, bu banda. Alloh uni ustida nimani xolaganligini bilmadi. Aroq ichdi, majbur qilganmidi uni? Yo'q. Banda aroq ichdi, banda gunohni sodir qildi, Alloh izn bergani uchun qildi. Lekin Alloh buni yaxshi ko'rmadi, bunga nima qilmadi? Rozi bo'lmadi. Shuning uchun bandaga beriladigan jazo Allohning irodasi amalga oshganligi uchun emas, balki banda Alloh undan talab qilgan ishni qilmaganligi uchun berilyapti. Allohning irodasini bajarganligi uchun jazo berilmayapti unga. Banda qilishi kerak bo'lmagan ishni qilganligi uchun jazo berilyapti. Asli sabab qanaqaligini bilmaymiz-da biz. Biz boy kambag'al bo'lishimiz, sog' kasal bo'lishimizni Alloh xolagan, xolamaganiga bilmaymiz-da. Bizga nima qoladi faqat? Tayin qilingan sabab, u yoq bilan ishimiz yo'q bizi. Biz manoni qilamiz. Sababni kim zo'r qilsa, Alloh natijani shunga beraveradi. Bir banda gunoh sodir qildi. Allohning irodasiga ko'ra, ya'ni Alloh xolamaganda qila olmasdi. Endi Alloh xolagan, Allohning irodasi bilan qilingan gunoh aslida toat bo'lib qolmaydimi? Nima degani bu? Alloh taolo shu bandaning aroq ichishini bildi, aroq ichadi deb yozdi. Endi ichdi. Alloh yozgan uchun ichgan bo'lib qolmaydimi? Savob ish qilgan bo'lib qolmaydimi? Javob shunday bo'ladiki, agar Alloh taolo shu gunohni qilma deb Alloh taolo buyurmaganida shu ishni qilsa, unda itoat bo'lardi. Alloh taolo qilma deganda, o'shuning uchun shu ishni qilib qo'ysa, endi itoat emas, bu gunoh bo'ladi. Keyingi savol. Nima uchun kufr va ma'siyatga o'xshagan, Alloh rozi bo'lmaydigan narsalar ham Allohning irodasi bilan vujudga keldi deyiladi? Aytdiki, iroda bitta narsa, muhabbat ikkinchi narsa. Xohlash bitta narsa, rozi bo'lish bitta narsa. Iroda degani rozi bo'ldi degani emas. Javob shunday bo'ladi. Iroda sifati
rozi bo'lingan narsani ham, rozi bo'lmagan narsani ham o'z ichiga oladi. Sofolloh ayol bobomiz aytadi, Xudo rozi emas isyonimizga, rizosidir aning ihsonimizga. Isyon ham, itoat ham Alloh taoloni xohishi bilan vujudga keladi. Itoatimizga Alloh rozi bo'ladi, isyonimizga rozi bo'lmaydi. Alloh taolo o'zi rozi bo'lmaydigan narsalarni ham iroda qilish haqida quyidagicha e'tiqod qilishimiz kerak. Butun borliq Alloh taoloning mulki. Mulkida faqat u zot xohlagan narsalargina vujudga keladi. Shuning uchun yaxshimi, yomonmi biror narsa u zotning irodasisiz nima bo'lmaydi? Hosil bo'lmaydi. Yomon ishlar Allohning irodasiga ko'ra bo'lar ekan. Endi shu yomon ishlarni Alloh o'zi qilib qo'ygan bo'lmaydimi? Qaytaraman savolni. Yomon ishlar ham Allohning xohishi, irodasi bilan bo'lar ekan. Unda yomon ishlarni Alloh taolo o'zi qilgan bo'lib qolmaydimi? Javob quyidagicha bo'ladi. Allohning irodasi bilan vujudga kelgan amallarning yomon deb nomlanishi Alloh taoloning irodasiga ko'ra sodir bo'lishiga nisbatan emas, balki bandalarning o'sha ishga harakat qilgani hamda ularga zararli bo'lgani nisbatidandir. Masalan, bir odam odam o'ldirdi, aroq ichdi. Allohga hech qanaqa yomonligi yo'q uni. Allohga hech qanday zarar yetkaza olmaydi. Shu bandani o'ziga zarar, o'zi uchun yomon, shuning uchun bu ish yomon deyilyapti. Tushundinglarmi? Sen aroq ichding nima? Sen kofe ichding nima? Sen ayoling bilan bo'lding nima? Sen zino qilding nima? Alloh uchun bu narsani foydasi ham, zarari ham yo'q. Bu ish yomon deyildi nima uchun? Senga yomonligi uchun. Insu jin avvalgi oxirgi hammasi eng fojir odami qalbidagi yomon bo'lib kelsa, ya'ni shaytondagi yomon bo'lib kelsalar ham menga buni zarari yo'q deydi Alloh taolo. Sizlarda avvalgi oxiringlar insu jinlar ichlaridagi eng taqvodor odamda ham bo'lib kelsa qalbi, ya'ni Muhammad alayhisolamda ham bo'lib kelsalar ham menga buni foydasi yo'q. Qilayotgan ishlarda foydasi ham, zarari ham o'zingizlarga. Demak, Allohning irodasi bilan sodir bo'lgan ish yomon deyildi. Nima sababdan yomon deyildi? Bizga zarari bo'lganligi uchun yomon deyildi. Allohga buni zarari? Savol. Payg'ambarlar hamma odamlarni mu'min bo'lishini xohlashgan. Iblis esa, shayton esa hammani kofir bo'lishini xohlagan. Endi Alloh taoloning kofirlarning iymonga kelmasliklarini iroda qilishi shaytonning xohishiga muvofiq bo'lib qolmaydimi? Kofirlar kufrni xohlashdi. Kofirlar kufrni xohlashdi. Alloh bo'pti kofir bo'lur deb Alloh ham xohladi bo'ladi kofir bo'lishini. Shaytonning xohishi kofir bo'lishi edi odamlarni. Alloh ham kofirlarga bo'pti kofir bo'lur dedi. Allohning xohishi shaytonning xohishiga muvofiq bo'lib qolmaydimi? Javob: Payg'ambarlar odamlarni mu'min bo'lishini xohlashdi. Bu ham Allohning xohishi. Shayton odamlarni kofir bo'lishini xohladi. Bu ham Allohning xohishi. Shunga ko'ra hamma bandalarning xohlagan narsasi ham Allohning irodasi, xohishi bo'ladi. Xulosa shuki, Alloh taoloning iroda sifati haqida to'g'ri e'tiqodda bo'lish tufayli bandada barcha holatlarda Robbisiga qullik qilish lazzatini tatish va imkon qadar ibodatga urinish yuzaga keladi. Allohning iroda sifati haqida tushunchangiz to'g'ri bo'lsa, sizga nimalar bor? Birinchisi, Allohning iroda sifati haqida to'g'ri e'tiqodda bo'lgan kishi qilib qo'ygan gunohini, ma'siyatini Robbisining taqdiriga to'ngamaydi. Men Alloh xohlagan ekan ichib qo'ydim deydi. Alloh xohlagan ekan o'g'irlab qo'ydim deydi. O'zini qilgan gunohini Allohning taqdiriga to'ngamaydi, balki tavbaga shoshiladi. Chunki bu banda aniq biladi. Uni qilgan gunohini qil deb buyurmaganligini yaxshi biladi. Ya'ni o'zini ixtiyori bilan gunoh qilganligini yaxshi biladi-da, gunoh qilib qo'ysa tavbaga shoshiladi. Ikkinchisi, Alloh taoloning irodasi sifati haqida to'g'ri e'tiqodda bo'lgan kishi qo'liga davlat kelganida,
quvvat kelganida, mansab kelganida, muvaffaqiyatga erishgan paytda o'zidan ketib qolmaydi. O'ziga bino qo'ymaydi. Balki bu berilgan ne'matlarni Alloh taolaning ne'mati ekanligini, in'om ekanligini biladi, shukr qilishlikka shoshiladi. Chunki bu berilgan unga ne'mat, u haqli bo'lganligi uchun berilmadi. Men shunga loyiq edim da shuning uchun menga berildi demaydi. Men o'zim unga loyiq emasman. Allohning menga in'omi bo'ldi deydi. Robbisiga hokisor bo'lishlikka, Robbisiga shokir bo'lishlikka intiladi. Men bunga loyiq emasman. Alloh shu narsani berishni xohlabdi, alhamdulillah deydi, yana ham hokisorroq bo'ladi. Yana ham hokisorroq bo'lsa, bu ne'mat yana nima bo'ladi? Demak, birinchisi, irodani nimaligini tushungan odam gunohni Allohga to'ngamaydi. Tavbaga shoshiladi. Iroda sifatini to'g'ri tushungan odam unga berilgan ne'matlardan xovliqib ketmaydi. Kibrga berilib ketmaydi. Aksincha hokisor bo'ladi. Uchinchisi, iroda sifat haqida to'g'ri tushunchaga, e'tiqodga ega bo'lgan kishi boshiga bir musibat kelgan paytda jazavaga tushmaydi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un deydi. Ma sha'allohu kana va ma lam yasha lam yakun deydi. Alloh nimani xohlagan bo'lsa bo'ldi, nimani xohlamagan bo'lsa bo'lmadi. Allohning taqdiriga taslim bo'ladi. Aytadiki, Parvardigor, bu seni iroding, xohishing. Bundan ko'ra kattaroq musibatga meni uchratib qo'ymaganingga o'zingga hamd sano bo'lsin deydi. Biz senikimiz, seni huzuringa albatta qaytamiz deydi. Bilib aytamiz. Allohning iroda sifat haqida to'g'ri tasavvurga ega bo'lgan odam, birinchisi qilgan gunohini taqdiriga to'ngamaydi. Ikkinchisi, Alloh tomonidan biror in'om berilgan bo'lsa, haddidan oshmaydi. Uchinchisi, boshiga musibat tushsa, yengil ko'taradi. Allohni xohishi deydi. Demak, shunday bo'lishini Alloh xohlagan ekan. Tushunyapsizlar birodarlar, Alloh taolaning iroda sifatini to'g'ri hal qilib olsak, darsimiz boshida aytdik. Juda ko'p savollarda javobini topamiz. Juda ko'p mushkulalarda oldini olamiz. Iroda sifat haqida to'g'ri e'tiqodda bo'lgan kishi biror bir ibodatni bajarsa, bu ish Allohning irodasiga ko'ra amalga oshdi deb xursand bo'ladi va har bir amalida Robbisiga hamd aytib turadi. Men masjidda tahorat xonasini qilib qo'ydim. Men palonchoga ko'prik qilib qo'ydim. Haligi mutakallim vohid sig'asida gapiradi. Men qildim deydi. Iblis nima degan edi? Ana xoyrum minhu. Men undan yaxshiroqman degan edi. Men degan edi. Allohning iroda sifat haqida to'g'ri tasavvuringiz bo'lsa, bironta bir savobli ishni qilgan bo'lsangiz, Alloh shu narsani bo'lishini xohlagan ekan, shu ishga meni ishlatdi deysizda, qilib qo'yib turib yana hokisor bo'lasiz. Qilib qo'yib turib qilmagandek turasiz. Shu savobli ishni ado qilib qo'yib turib odamlar bilmasligini xohlaysiz. Iza aradallohu izhara fadlihi alayka xalaqal fadla va nasabahu ilayka. Agar Alloh senga fazlini ko'rsatmoqchi bo'lsa, seni erkalatmoqchi bo'lsa, senga ikrom ko'rsatishni xohlasa, seni bir siylashni xohlasa, bir fazilatni yaratadi-da, o'zi yaratadi fazilatni. Va shu fazilatni seniki deb qo'yadi. Ya'ni Alloh pulni yaratdi, boylik, fazilat senga berdi va seni qalbingga saxovatni solib qo'ydi, shu saxovat bilan berdi. Mo'min odam hech qachon kibrga ketmaydi. Agar iroda sifat haqida to'g'ri tushunchaga ega bo'lgan bo'lsa. Demak, iroda sifat haqida to'g'ri tushunchamiz bo'lsa, birinchisi, qilgan gunohimizni taqdirga to'ngamaymiz, tavbaga shoshilamiz. Ikkinchisi, qo'limizga biror bir yaxshilik berilsa, haddimizdan oshib ketmaymiz, shunga loyiq edim demaymiz. Uchinchisi, boshimizga musibat tushsa, bu Allohning taqdiri, bundan katta musibat bermaganiga shukr deymiz. To'rtinchisi, bironta bir savobli amalni qiladigan bo'lsa, bu Allohning fazli deb qaraydi. Uchinchisi, aytaylik, menda birodarlar qanaqa yaxshilik fazilat ko'rsanglar, bu Allohdan. Menda qanaqa nuqson kamchilik ko'rsanglar, bu o'zimdan. Endi nimangizga kerilasiz unda? Sizdaqa mehnat qilayotgan odamga pulni bermayapti, sizga bergan pulni.
sizga berilgan ne'matni sababini mana odam qilyapti, unga berilmayapti. O'shuning uchun ilmli odam ilmi bilan faxrlanmaydi, Allohning fazli deydi. Puldor odam puli bilan faxrlanmaydi, Allohning fazli deydi. Parvardigorim, mo'minligim sening irodangdir. Iymon muhabbatini qalbimga solgan ham, meni kufrdan uzoq qilgan ham, mo'minlik baxtiga sazovor qilgan ham o'zingsan. Parvardigorim, o'qigan namozim sening irodangdir. Namozni menga mahbub qilgan ham, namoz o'qish baxtiga muyassar qilgan ham o'zingsan. Robbim, tutgan ro'zam sening irodangdir. Ro'zaning mashaqqatiga muhabbatli qilgan ham, nafsim ustidan meni g'olib qilgan ham, ro'za tutish baxtiga musharraf qilgan ham o'zingsan. Parvardigorim, bergan zakotim sening irodangdir. Baxillikdan najot bergan ham, zimmamdagi haqni ado etishga tavfiq bergan ham, zakot berish baxtiga muvaffaq qilgan ham o'zingsan. Parvardigorim, ado etgan hajjim sening irodangdir. Bandalaring orasidan haj safariga borishimni xohlagan ham, haj mashaqqatlariga sabr bardoshli qilgan ham, hajni ado etish baxtiga loyiq ko'rgan ham o'zingsan. Parvardigorim, ado etgan barcha amallarim sening irodangdir. Shuning uchun qilgan biror amalim evaziga ajr mukofot olishni o'zimning haqqim deb bilmayman. Balki bu amallarni ado etishimni iroda qilganing uchun senga hamd sanolar aytishni zimmamdagi burchim deb bilaman. Agar ajr mukofot bersang, faqat va faqat lutf va marhamatingdir. Mendan nima yaxshilik bo'lgan bo'lsa, bu sendan. Shuning uchun u qilgan yaxshiligim uchun nima qilmayman? Sendan mukofot so'ramayman. Mashhishi mana u tazkiyatun nafs darslarida aytdik. Siz qilgan savobli amalingiz uchun Allohdan mukofot talab qilayotganligingiz ixlosingizdagi nuqsonning belgisi deyildi. Hajga borib keldim, Parvardigorga endi ber endi. Ber endi. Biz amalimizni pesh qilib turib so'ramaylik. Duoda oxirida bifazlika va karamika ya arhamar rohimin. Shu so'raganlarimizni qilgan amalimizga mukofot qilib pas. Fazli marhamat ko'rsatib ber. Biz loyiq emasmiz o'z aslida. Aytyapmiz u. Agar Alloh xohlamasa biz namoz ham o'qiy olmasdik. Roza ham tuta olmasdik. Nafsimizni ham jilo olmasdik. Bir so'm sadaqa ham qila olmasdik. Allohning irodasi bo'ldi qildik. Endi Alloh o'z yo'l berib qo'ygan narsani qilib turib, endi evazini ber deydigan bo'lsa qana bo'ladi? Endi so'ramaslik kerak. Yo'q, so'rash kerak. Qilgan amalingizni pesh qilib so'ramang. Robbimiz barchamizni lutf va marhamatiga muvaffaq qilgan bo'lsin. Alloh azza va jalla savob ishlarni ham, gunoh ma'siyatlarni ham bo'lishini xohlaveradi. Ammo savob amallarga yaxshi ko'rib, rozi bo'lib xohlaydi. Gunoh ma'siyatlarni yaxshi ko'rmasdan, rozi bo'lmasdan, lekin xohlaveradi. Sodir bo'layotgan savob amallar, gunoh amallar Allohning yaratishidan bo'ladi. Bandalar savobni xohlasa Alloh savob yaratib beradi, gunohni xohlasa nima qilib beradi? Gunohni yaratib beradi. Va bu Alloh taoloning adolatiga va ertaga mana shu qilgan ishi uchun jazolasa, adolatiga xilof bo'lmagan narsa bo'ladi. Alloh azza va jallaning mana shu iroda sifati haqida ahli sunna va jamoaning e'tiqodi qanday? Dunyo va oxiratdagi barcha iymon, kufr, toat, ma'siyat, foyda zarar, oz ko'p, katta kichik, hammasi Alloh taoloning irodasiga ko'ra, hikmatiga muvofiq, qazo va qadar bilan yuzaga kelgan. Alloh taolo xohlagan narsa bo'lgan, Alloh xohlamagani bo'lmagan, Alloh iroda qilgan narsani rad etuvchi yo'qdir. Nima bo'lgan bo'lsa Alloh xohladi. Nima bo'lmagan bo'lsa buni ham Alloh nima qildi? Shunday bo'lishigini xohladi. Allohning irodasini to'xtatadigan hech narsa yo'q. Biz musulmon sifatida Alloh taoloning iroda sifati haqida to'g'ri tushunchaga ega bo'lsak, hayotda bo'ladigan ko'p tushunmovchiliklarni oldini olgan bo'lamiz. Alloh taoloning iroda degan sifati, iroda sifati haqida yetarli ilmimiz bo'lsa, juda ko'p mushkulalar, juda ko'p savollarni oldi olinadi. Qarab turinglar, savollardan bittasi. Sababiyat qonunlari nima bu? Nima bu?
Hamma mavjudotlar Alloh taoloning irodasi bilan vujudga kelishiga iymon keltirdik. Endi sababiyat qonunlariga qanday bir muomalada bo'lamiz? Sababiyat qonunlari haqida quyidagicha e'tiqod qilamiz. Mavjudotlarni vujudga kelishi, paydo bo'lishidagi sabablar ikkita. Asliy sabab, tayin qilingan sabab. Asliy sabab, tayin qilingan sabab. Asliy sabab nima desa, asliy sabab Allohning xohishi. Asliy sabab Allohning xohishi. Varata pustoy, bir metr, adashmaysan, lekin gol bo'lmadimi? Demak, Alloh xohlamagan ekan. Sen hamma sababni qilding, hammani oltarding, varatani ham yiqitding, pustoyga kelding. Turtib qo'ysang gol bo'lish kerakmi? Endi mana shu joyda asliy sabab bor. Agar Alloh xohlagan bo'lsa keladi, bo'lmasa kelmaydi. Asliy sabab deganda Alloh taoloning irodasi tushuniladi. Ya'ni paydo bo'layotgan hamma narsa, bo'layotgan hamma narsa Allohning irodasi sababli dunyoga keladi. Asliy sabab tayin qilingan sabab. Tayin qilib o'rnatilgan sabablar deganda esa narsalarning paydo bo'lishi uchun tayin qilib o'rnatib qo'yilgan sabablar tushuniladi. Yomg'ir ko'katni o'sishiga sabab. Olov qog'ozni kuyib yo'q bo'lib ketishiga sabab. Demak, yomg'ir bilan olov tayin qilingan sabab. Olov kuydirmaydi qog'ozni agar Alloh xohlamasa. Suv o'stirmaydi ko'katni agar Alloh xohlamasa. Bo'ladi-yu, suvni qo'yasan hech narsa o'smaydi. Gugurt chaqasan yonmaydi. Chanqagan odam chanqoq qolish uchun sabab bor. U suvni xo'plab ichishligi. Sovqatgan odam isinishligi uchun sabab qo'yilgan. Issiqxonaga kiradi yoki o't yoqib turib oldida boradi, shunda isinadi. Lekin shunda ham biz aytmaymiz. Suv seni chanqog'ingni qoldiradi demaymiz. O't seni isitadi demaymiz. Seni chanqog'ingni qoldiradigan Alloh. Qog'ozni kuydiradigan, seni isitadigan Alloh. Seni qilayotgan ishing, suv ichib o't yoqayotganliging bor yo'g'i nima? Sabab. Farzandni dunyoga kelishi erkak bilan ayolni birga bo'lishiga bog'liq. Ana shu birga bo'lishligi tayin qilingan sabab. Lekin asliy sabab nima? Bo'lmasa, farzand ko'rmayotgan odam sababini qilmayapti deysizmi? Sababini qilyapti. Demak, farzandni paydo bo'lishligi bu Alloh taoloning xohishiga bog'liq narsa. Seni boy bo'lishing, kambag'al bo'lishing Allohning xohishi. Sen faqat mehnat qilasan, agar hamma mehnat qilgan odamlar boyib ketish kerak bo'lsa, kambag'al qolmaslik kerak edi, hamma mehnat qiladi. Demak, o't kuydirmaydi, Alloh kuydiradi. Suv cho'ktirmaydi, Alloh cho'ktiradi. O't bilan suv nima ekan bor yo'g'i? Alloh taolaning xohishi narsalarni vujudga keltiradi. Mana shu haqiqatni anglash uchun Alloh taolo gohida boyagi sabablarni bekor qilib qo'yadi. Ibrohim alayhissalomni kuydirishlik uchun qavmi juda ham katta gulxanni yoqdi, o'tga tashashdi. Ya'ni odamlarning o'lchovi bo'yicha Ibrohim alayhissalom kuyib kul bo'lib ketish kerak. Lekin o't kuydirdimi? Bandalar o'zlariga tegishli tayin qilingan sababni qilishdi, lekin asliy sabab xohlamaganida o't kuydirmadi. Yana misol. Yunus alayhissalomni suvga irg'itishdi. Insonlar Yunus alayhissalomni o'lishligi uchun bo'lgan sababni qilishdi. Suvga tashashdi. Baliq yutib olib kirib ketdi. Dengizdagi 40 kun yotdi. Havo yo'q, ovqat yo'q, yorug'lik yo'q, harakat yo'q. Bu insonni o'lishiga tayinlangan, tayin qilingan sabablar edi. Insonlar tayin qilingan sababni qilishdi, lekin asliy sabab xohlamaganida Yunus alayhissalom 40 kundan keyin nima bo'ldi? Tirik chiqdi. Tushundinglarmi? Sizni xo'jayin haydab olganda kambag'al qilib qo'ya olmaydi. O'sha ishdan haydalmaslik uchun nima desa xo'p deydi-da, ey birodar, unaqa xor qilma o'zingni. Bu koinotda bir narsani vujudga kelishigi uchun ikkita sabab bor ekan. Asliy sabab tayin qilingan sabab. Asliy sabab Allohning xohishi, tayin qilingan sabab sabablar, insonlar qo'lidan keladigan sabablar. Agar biz bizga tegishli sababni hammasini zo'r qilsak-ku, agar Alloh xohlamagan bo'lsa, bu ish bo'lmaydi. Endi Alloh xohlamagan bo'lsa bo'lmaydi ekan deb o'tirib olish kerakmi?
Yok, siz tayin kılınca sababı kılasız. Hiç kaysa iş Allah'ın hoşçudan taşkarı bulmasak yani. Bir banda masiyat sadır kıldı. Allah haligen için sadır kıldı. Şimdi Allah haligen için sadır kıldı. Şimdi şu kıyken günah için cezalaştık zulüm bu muydu mu? Parvardigar şu arağı yaratmayanında şu arağı bulmayanında ben içmezdim. Şimdi senin haligen iken sen içip koydum. Şimdi ben önüme gel cezalaysan deyişi. Doğru buladı mı? Doğru bu muydu? Çünkü bu banda, bu banda. Allah onun üstünde ne manu haligenliğini bilemedi. Arak içti, mecbur kıyamadı onu. Yok. Banda arak içti, banda günahını sadır kıldı. Allah izin vergen için kıldı. Lekin Allah bunu yaş görmedi, bunu gene bakmadı. Razı bulmadı. Çünkü bandaki belirlediğin ceza Allah'ın iradesi amalge aşkanı güçünmez. Belki banda Allah ondan talep kıyken işte kımagenlik için belirleyipti. Allah'ın iradesini bacarıgenlik için ceza belirlemeyipti onge. Banda kılıçı kereyip olmagen işte kıyenlik için ceza belirleyipti. Asli sebep kanakalıgını bilmeyimiz de biz. Biz boy kembegal buluşuyumuz, soh kesel buluşuyumuzu Allah halagen halamagenlik bilmeyimiz de. Biz yine makaladı fakat tayin kılıngen sebep uyabilen işimiz yok bizi. Biz manağını kılamız. Sebaptı kim zorksa Allah neticeni çünkü bir uğradı. Bir banda günah sadır kıldı. Allah'ın iradesi köre. Yani Allah halamagen de kılamasıdı. Şimdi Allah halagen, Allah'ın iradesi bilen kılengen günah. Aslı da taat bulma mıydı mı? Ne mi de gene bu? Allah da Allah şu benden arak içişini bildi, arak içerdi de gözdü. Şimdi içti. Allah yazgın için içken bu kalmıydı mı? Sabah içken bu kalmıydı mı? Cevap şunu buladı ki, eğer Allah da Allah şu günahını kımadı, Allah da Allah büyürmegeni de, şu işti kısa, onda itaat bulardı. Allah da Allah kımadıgen de, üçüncün şu işini kıpıysa, şimdi itaatmaz bu günah buladı. Kengi savol. Ne mi üçün küfür ve masiyetke okşagen, Allah razı bu midigen nasalar ham, Allah'ın iradesi bilen vücutke keldi deyiladi. Etti ki irada biten asa, muhabbat ikinci narsa. Hohlash biten asa, razı buluş biten asa. İrada degen razı doldu degen emez. Cevap şunu deyip oladı. İrada sıfatı razı bulungen narsanı ham, razı bulunmagen narsanı ham öz içige oladı. Sofallah yol babamız aytadı. Xudo rozi emas isyonimizga, rizosidir aning ihsonimizga. Isyon ham, itoat ham Alloh taoloni xohishi bilan vujudga keladi. Itoatimizga Alloh rozi bo'ladi, isyonimizga rozi bo'lmaydi. Alloh taolo o'zi rozi bo'lmaydigan narsalarni ham iroda qilish haqida quyidagicha e'tiqod qilishimiz kerak. Bütün borliq Alloh taoloning mulki. Mulkida faqat u zot xohlagan narsalargina vujudga keladi. Shuning uchun yaxshimi, yomonmi biror narsa u zotning irodasisiz nima bo'lmaydi? Hosil bo'lmaydi. Yomon ishlar Allohning irodasiga ko'ra bo'lar ekan. Endi shu yomon ishlarni Alloh o'zi qilib qo'ygan bo'lmaydimi? Qaytaraman savolni. Yomon ishlar ham Allohning xohishi, irodasi bilan bo'lar ekan. Unda yomon ishlarni Alloh taolo o'zi qilgan bo'lib qolmaydimi? Javob quyidagicha bo'ladi. Allohning irodasi bilan vujudga kelgan amallarning yomon deb nomlanishi Alloh taoloning irodasiga ko'ra sodir bo'lishiga nisbatan emas, balki bandalarning o'sha ishga harakat qilgani hamda ularga zararli bo'lgani nisbatidandir. Masalan bir odam odam o'ldirdi, aroq ichdi. Allohga hech qanaqa yomonligi yo'q uni. Allohga hech qanday zarar yetkaza olmaydi. Shu bandani o'ziga zarar, o'zi uchun yomon, shuning uchun bu ish yomon deyilyapti. Tushundinglarmi? Sen aroq ichding nima? Sen kofe ichding nima? Sen ayoling bilan bo'lding nima? Sen zino qilding nima? Alloh uchun bu narsani foydasi ham, zarari ham yo'q. Bu ish yomon deyildi nima uchun? Senga yomonligi uchun. Insu jin avvaliga oxiriga hammasi
eng fojir odamni qalbida qiyomon bo'lib kelsa, ya'ni shaytonda qiyomon bo'lib kelsalar ham menga buni zarari yo'q deydi Alloh taolo. Sizlarda avvalgi oxiringlar, insu jinlar, ichlaridagi eng taqvodor odamda ham bo'lib kelsa qalbi, ya'ni Muhammad alayhisalomda ham bo'lib kelsalar ham menga buni foydasi yo'q. Qilayotgan ishlarda foydasi ham, zarari ham o'zingizlarga. Demak, Allohning irodasi bilan sodir bo'lgan ish yomon deyildi. Nima sababdan yomon deyildi? Bizga zarari bo'lganligi uchun yomon deyildi. Allohga buni zarari? Savol. Payg'ambarlar hamma odamlarni mu'min bo'lishini xohlashgan. Iblis esa, shayton esa hammani kofir bo'lishini xohlagan. Endi Alloh taoloning kofirlarning iymonga kelmasliklarini iroda qilishi shaytonning xohishiga muvofiq bo'lib qolmaydimi? Kofirlar kufrni xohlashdi. Kofirlar kufrni xohlashdi. Alloh bo'pti kofir bo'lur deb Alloh ham xohladi bo'ladi kofir bo'lishini. Shaytonning xohishi kofir bo'lishi edi odamlarni. Alloh ham kofirlarga bo'pti kofir bo'lur dedi. Allohning xohishi shaytonning xohishiga muvofiq bo'lib qolmaydimi? Javob: Payg'ambarlar odamlarni mu'min bo'lishini xohlashdi. Bu ham Allohning xohishi. Shayton odamlarni kofir bo'lishini xohladi. Bu ham Allohning xohishi. Shunga ko'ra hamma bandalarning xohlagan narsasi ham Allohning irodasi, xohishi bo'ladi. Xulosa shuki, Alloh taolaning iroda sifat haqida to'g'ri e'tiqodda bo'lish tufayli bandada barcha holatlarda Robbisiga qullik qilish lazzatini tatish va imkon qadar ibodatga urinish yuzaga keladi. Allohning iroda sifat haqida tushunchangiz to'g'ri bo'lsa, sizga nimalar bor? Birinchisi, Allohning iroda sifat haqida to'g'ri e'tiqodda bo'lgan kishi qilib qo'ygan gunohini, ma'siyatini Robbisining taqdiriga to'ng'amaydi. Men Alloh xohlagan ekan ichib qo'ydim deydi. Alloh xohlagan ekan o'g'irlab qo'ydim deydi. O'zini qilgan gunohini Allohning taqdiriga to'ng'amaydi, balki tavbaga shoshiladi. Chunki bu banda aniq biladi. Uni qilgan gunohini qil deb buyurmaganligini yaxshi biladi. Ya'ni o'zini ixtiyori bilan gunoh qilganligini yaxshi biladi-da, gunoh qilib qo'ysa tavbaga shoshiladi. Ikkinchisi, Alloh taoloning iroda sifat haqida to'g'ri e'tiqodda bo'lgan kishi qo'liga davlat kelganida, quvvat kelganida, mansab kelganida, muvaffaqiyatga erishgan paytda o'zidan ketib qolmaydi. O'ziga bino qo'ymaydi. Balki bu berilgan ne'matlarni Alloh taoloning ne'mati ekanligini, in'om ekanligini biladi, shukr qilishlikka shoshiladi. Chunki bu berilgan unga ne'mat, u haqli bo'lganligi uchun berilmadi. Men shunga loyiq edim, shuning uchun menga berildi demaydi. Men o'zim bunga loyiq emasman. Allohning menga in'omi bo'ldi deydi. Robbisiga hokisor bo'lishlikka, Robbisiga shokir bo'lishlikka intiladi. Men bunga loyiq emasman. Alloh shu narsani berishni xohlabdi, alhamdulillah deydi, yana ham hokisorroq bo'ladi. Yana ham hokisorroq bo'lsa, bu ne'mat yana nima bo'ladi? Demak, birinchisi, irodani nimaligini tushungan odam gunohni Allohga to'ng'amaydi. Tavbaga shoshiladi. Iroda sifatini to'g'ri tushungan odam unga berilgan ne'matlardan xovlib ketmaydi. Kibrga berilib ketmaydi. Aksincha hokisor bo'ladi. Uchinchisi, iroda sifat haqida to'g'ri tushunchaga, e'tiqodga ega bo'lgan kishi boshiga bir musibat kelgan paytda jazavaga tushmaydi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un deydi. Ma sha'allohu kana va ma lam yasha'lam yakun deydi. Alloh nimani xohlagan bo'lsa bo'ldi, nimani xohlamagan bo'lsa bo'lmadi. Allohning taqdiriga taslim bo'ladi. Aytadiki, Parvardigor, bu seni iroding, xohishing. Bundan ko'ra kattaroq musibatga meni uchratib qo'ymaganingga o'zingga hamd sano bo'lsin deydi. Biz senikimiz, seni huzuringa albatta qaytamiz deydi. Billa aytamiz. Allohning iroda sifat haqida to'g'ri tasavvurga ega bo'lgan odam, birinchisi, qilgan gunohini taqdiriga to'ng'amaydi. Ikkinchisi, Alloh tomonidan biror in'om berilgan bo'lsa, haddidan oshmaydi. Uchinchisi, boshiga musibat tushsa, yengil ko'taradi. Allohning xohishi deydi. Demak, shunday bo'lishini Alloh
Hala geneken. Tushunyapsizlar birodarlar, Alloh taoloning iroda sifatini to'g'ri hal qilib olsak, darsimiz boshida aytdik. Juda ko'p savollarda javobini topamiz, juda ko'p mushkulalarda oldini olamiz. Iroda sifat haqida to'g'ri e'tiqodda bo'lgan kishi biror bir ibodatni bajarsa, bu ish Allohning irodasiga ko'ra amalga oshdi deb xursand bo'ladi va har bir amalida Robbisiga hamd aytib turadi. Men masjidda tahorat xonasini qilib qo'ydim. Men palonchoga ko'prik qilib qo'ydim. Haligi mutakallim vohid sig'asida gapiradi. Men qildim deydi. Iblis nima deganida? Ana xoyrun minhu. Men undan yaxshiroqman deganida. Men deganida. Allohning iroda sifat haqida to'g'ri tasavvuringiz bo'lsa, bironta bir savobli ishni qilgan bo'lsangiz, Alloh shu narsani bo'lishini xohlagan ekan, shu ishga meni ishlatdi deysizda, qilib qo'yib turib, yana xokisor bo'lasiz. Qilib qo'yib turib, qilmagandek turasiz. Shu savobli ishni ado qilib qo'yib turib, odamlar bilmasligini xohlaysiz. Iza aradallohu izhara fadlihi alayka, xalaqal fadla va nasabahu ilayka. Agar Alloh senga fazlini ko'rsatmoqchi bo'lsa, seni erkalatmoqchi bo'lsa, senga ikrom ko'rsatishni xohlasa, seni bir siylashni xohlasa, bir fazilatni yaratadi-da, o'zi yaratadi fazilatni. Va shu fazilatni seniki deb qo'yadi. Ya'ni Alloh pulni yaratdi, boylik, fazilat senga berdi va seni qalbingga saxovatni solib qo'ydi, shu saxovat bilan berdi. Mo'min odam hech qachon kibrga ketmaydi. Agar iroda sifat haqida to'g'ri tushunchaga ega bo'lgan bo'lsa. Demak, iroda sifat haqida to'g'ri tushunchamiz bo'lsa, birinchisi qilgan gunohimizni taqdirga to'nganmaymiz, tavbaga shoshilamiz. Ikkinchisi qo'limizga biror bir yaxshilik berilsa, haddimizdan oshib ketmaymiz, shunga loyiq edim demaymiz. Uchinchisi boshimizga musibat tushsa, bu Allohning taqdiri, bundan katta musibat bermaganiga shukr deymiz. To'rtinchisi bironta bir savobli amalni qiladigan bo'lsa, bu Allohning fazli deb qaraydi. Uchinchi aytaylik, menda birodarlar qanaqa yaxshilik fazilat ko'rsanglar, bu Allohdan. Menda qanaqa nuqson kamchilik ko'rsanglar, bu o'zimdan. Endi nimangizga kerilasiz unda? Sizdaqa mehnat qilayotgan odamga pulni bermayapti, sizga bergan pulni. Sizga berilgan ne'matni sababini mol odam qilyapti, unga berilmayapti. Shuning uchun ilmli odam ilmi bilan faxrlanmaydi, Allohning fazli deydi. Puldor odam puli bilan faxrlanmaydi, Allohning fazli deydi. Parvardigorim, mo'minligim sening irodangdir. Iymon muhabbatini qalbimga solgan ham, meni kufrdan uzoq qilgan ham, mo'minlik baxtiga sazovor qilgan ham o'zingsan. Parvardigorim, o'qigan namozim sening irodangdir. Namozni menga mahbub qilgan ham, namoz o'qish baxtiga muyassar qilgan ham o'zingsan. Robbim, tutgan ro'zam sening irodangdir. Ro'zaning mashaqqatiga muhabbatli qilgan ham, nafsim ustidan meni g'olib qilgan ham, ro'za tutish baxtiga musharraf qilgan ham o'zingsan. Parvardigorim, bergan zakotim sening irodangdir. Baxillikdan najot bergan ham, zimmamdagi haqni ado etishga tavfiq bergan ham, zakot berish baxtiga muvaffaq qilgan ham o'zingsan. Parvardigorim, ado etgan hajjim sening irodangdir. Bandalaring orasidan haj safariga borishimni xohlagan ham, haj mashaqqatlariga sabr bardoshlik qilgan ham, hajni ado etish baxtiga loyiq ko'rgan ham o'zingsan. Parvardigorim, ado etgan barcha amallarim sening irodangdir. Shuning uchun qilgan biror amalim evaziga ajru mukofot olishni o'zimning haqqim deb bilmayman. Balki bu amallarni ado etishimni iroda qilganing uchun senga hamdu sanolar aytishni zimmamdagi burchim deb bilaman. Agar ajru mukofot bersang, faqat va faqat lutf va marhamatingdir. Mendan nima yaxshilik bo'lgan bo'lsa, bu sendan. Shuning uchun u qilgan yaxshiligim uchun nima qilmayman? Sendan mukofot so'ramayman. Mashachi, mana u tazkiyatun nafs darslarida aytdik. Siz qilgan savobli amalingiz uchun Allohdan mukofot talab qilayotganligingiz
ixlosingizdagi nuqsonning belgisi deyildi. Hajga borib keldim, parvodiga endi ber endi. Ber endi. Biz amalimizni pesh qilib turib so'ramaylik. Duoda oxirida bifozlika va karamika ya arhamar rohimin. Shu so'raganlarimizni qilgan amalimizga mukofot qilib emas. Fazli marhamat ko'rsatib ber. Biz loyiq emasmiz o'zi aslida. Aytyapmiz u. Agar Alloh xohlamasa biz namoz ham o'qiy olmasdik. Ro'za ham tuta olmasdik. Nafsimizni ham jilo olmasdik. Bir so'm sadaqa ham qila olmasdik. Allohning irodasi bo'ldi qildik. Endi Alloh o'z yo'l berib qo'ygan narsani qilib turib, endi evazini ber deydigan bo'lsak qana bo'ladi? Endi so'ramaslik kerak. Yo'q, so'rash kerak. Qilgan amalingizni pesh qilib so'ramang. Robbimiz barchamizni lutf va marhamatiga muvaffaq qilgan bo'lsin. Alloh azza va jalla savob ishlarni ham, gunoh masiyatlarni ham bo'lishini xohlaveradi. Ammo savob amallarga yaxshi ko'rib, rozi bo'lib xohlaydi. Gunoh masiyatlarni yaxshi ko'rmasdan, rozi bo'lmasdan, lekin xohlaveradi. Sodir bo'layotgan savob amallar, gunoh amallar Allohning yaratishidan bo'ladi. Bandalar savobni xohlasa Alloh savob yaratib beradi, gunohni xohlasa nima qilib beradi? Gunohni yaratib beradi. Va bu Alloh taoloning adolatiga va ertaga mana shu qilgan ishi uchun jazolasa, adolatiga xilof bo'lmagan narsa bo'ladi. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.